Demek, unda başlayalımız. Bismillah'tır. Hop. Demek, bugün sizler bilen gaplashadigan asosiy mavzumuz Web Design Foundation kurs haqida bo'ladi. Bundan tashqari UX UI mavzulari bo'ladi. Ya'ni UX UI sohasidagi o'zgarishlar va mana shu sohada bo'layotgan deylik yangiliklar haqida gaplashamiz. Bundan tashqari mana shu mavzularda savol-javob qilamiz. Va savol-javob mavzusi asosiy mavzu bu web design hisoblanadi. Ya'ni user experience design va user interface design bo'ladi. Xo'p, demak, savol berish qoidasi hammamizga ma'lum. Xuddi shunday, kim savol bermoqchi bo'lsa, Telegramda boyagi savol berish imkoniyati uchun alohida qo'lini ko'tarish imkoniyati bor. Qo'limizni ko'taramiz, mikrofonni yoqamiz va shu tartibda savol berishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, demak, unda boshladik. Bismillah deb. Xo'p, birinchi navbatda sizlarda auditoriyani biroz tushunib olish va auditoriyani qatlami qanaqa, mana shu sohaga tushunchalari yetarlimi, shu bo'yicha bilimlarni o'zlashtirib olishimiz uchun biroz savol-javob uyushtiramiz. Ana undan keyin sekin mavzuni ichkariga kirishga harakat qilamiz. Xo'p. Xo'p, savol bermoqchi bo'lganlar qo'lini ko'tarsa bo'ladi, men mikrofonni yoqaman va shu bilan savollaringizni bersangiz bo'ladi. Demek başladık. Savol bermoqchi bo'lganlar. Xo'p, ketdi. Sardor ibn Ma'ruf. Ketdi. Sardor aka, eshitamiz savolingizni. Menimcha sizni yoqdim. Mikrofonni yoqib savolingizni bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat. Ustoz, anaqa men bilasiz, anaqa kursda davom ettirolmagandi bu. Hozir fundamental kursingizga hozir yozilishni o'ylab turganimda ustoz, u kursdan qanaqa farqi bor? Yo'q, sal keyin hozir anaqa SMD kursingizni ham davom ettirayotgandimda sotib olgandim sizdan. Aha. Hozir yo SMD ni olib ketaymikan yo fundamentalizmni, hozir shuni o'ylab turganimda ustoz, shunga bir maslahat bera olasizmi? Aha, zo'r aka. Xo'p, bo'ldi aka, mikrofonni o'chirib qo'yasiz, men javob ko'taman. Demak, birinchi navbatda aka, hali SMD ni tugatmagan bo'lsangiz, boy SMM design boy kursini tugatmagan bo'lsangiz, birinchi shuni tugatib oling. Maslahat shu, nega desa, bitta o'rganayotgan darsligingizni tugatmasdan turib, ikkinchisiga o'tmaganingiz ma'qul. Sababi qiynalasiz, vaqt yetmasligi mumkin yoki natijasi yaxshi bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun bitta mana shu hozir tanlagan yo'nalishingizni to'liq tugating. SMM design, agar hozir siz o'qiyotgan bo'lsangiz, buni oxirgacha yetkizingda aka, keyin buni tugatib bo'lganingizdan keyin web dizaynni boshlasangiz bo'ladi. Web dizaynni boshlaganda tushundim aka, siz oldin web dizayn 01 kursida o'qigansiz. Hozir foundationdan boshlashingiz kerak. Nima uchun desa, biz alohida foundation ishlab chiqdik. Avval bu kursimiz yo'q edi. Nima sababdan foundation ishlandi degan savolga qisqacha javob beraman. Xo'p, foundation bu aksariyat, hozirgi kunda aksariyat dizaynerlar, agar mana shu bizni kuzatayotgan UX UI bo'yicha deli mutaxassislar bo'ladigan bo'lsa, hattoki savol-javob ham uyushtirishimiz mumkin. Aksariyat dizaynerlar deylik keskin xatolar qo'yadi. Oddiy o'lchamlar bilan ishlashda yoki deylik umuman responsive design qilish qoidalarini tushunmasligida, yana juda ham ko'p deylik fundamental bilimlarni to'g'ri shakllanmaganligida muammolar ko'p aksariyat o'quvchilarda. Shu sababdan biz alohida foundation kursini ishlab chiqdik. Bu kursda to'laqonli boyagi UX UI boy ikri-chikiridan, ignasidan ipigacha o'rgatiladi. Shunaqa darajada o'rgatiladiki, boy o'quvchida mana shu mavzu bo'yicha birorta savol-javob, ya'niki savol qolmaydi. Endi undan keyingi etapda bu bir oy davomida o'qitiladi. Undan keyingi etapda hozir avval mavjud bo'lgan web design 01 kursimizda qayta ishlangan va upgrade qilingan yangi variantda full stack UX UI design deb turib nomlangan holatda taqdim etyapmiz. U katta kursimiz 3 oy davom etadi. Foundationdan keyin o'tiladi unga. Unga o'tilgan vaqtda endi chuqur proseslarga kirishamiz. Ya'niki murakkab deylik qanaqadir CRM sistemalarda dizaynni qilish yoki e-commerce platformalarini dizaynni ishlab chiqish yoki shunga o'xshagan deylik admin panel dashboardlari bilan ishlash, dizayn sistemalarini, har bitta dizayn sistemalarini to'liq tahlil qilish, ulardan to'g'ri foydalanish va ularni deylik nima maqsadlarda ishlatsa bo'ladi. Mana shu mavzular haqida gaplashiladi. Ya'niki murakkab kiriladi. Mana shu sohani ichiga chuqur kiriladi katta kursda. Endi hozirgi foundation kursida yo'q, foundation kursini sifatli o'qib,
pro sertifikatını alıp durup bana şu sahada müstakil iş başlayış imkaniyatı var mı diyen sual böyle diyen bosa var. Mana shunaqa aka sizga ham Sardor aka tavsiya qilaman. Birinchi navbatda hozir SMM dizaynni o'qiyotgan bo'lsangiz, shuni tugatib oling. Ana undan keyin foundationni o'qing. Foundationni tugatganingizdan keyin narigi boyagi full stack UX UI design kursimizda davom ettirsangiz bo'ladi. Shunda etapi to'g'ri bo'ladi, xudo xolasa natija ham yaxshi bo'ladi. O'ylashimcha. Xo'p, davom ettiramiz. Yana kimda qanaqa savollar bor? Savol-javob qilyapmiz hozir. Mavzuimiz UX UI design bo'lyapti. Qo'l ko'taramiz. Men do'stib ochaman. Boyaga gapirishlaringiz imkoniyati bo'ladi. Keyin sekin nima qilamiz? Shunga javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, yana kimda qanaqa savollar bor UX UI mavzusida? Ya'ni kim web dizayn mavzumiz? Xo'p, men hozir telefondan ulansam, bu yerdan chiqib ketib qolar ekan. Hozir qaytadan ulab qo'ydim. Xo'p, davom ettiramiz. Savollar bo'lsa, savollarni berish uchun qo'llaringizni ko'tarsangiz, men ko'raman, shunda do'stib ochsak bo'ladi. Xo'p, savollar kimda bor, bolalar? Negadir telefondan kiradigan bo'lsam, bu yoqdan chiqib ketib qolyapti. Uzr so'rayman, mana shunaqa nosozligi bor ekan Telegramni. Bitta profilda ikkinchisidan o'tadigan bo'lsa, avtomatik uzib yuborar ekan. Ustoz, bir hozir sayt ustida ishlayotganimda, agar ichimda savol bo'lsa, bir ko'rib bermaysizmi? Bo'ldi, ko'rib beraman. Zo'r, mana shuni aniq qilaylik, tahlil qilaylik, eng yaxshisi vaqtni bekorga o'tkazmaymiz, ko'ramiz. Xo'p, iloji bo'lsa, o'shani screen share qila olasizmi? Yoki linkini tashlang guruhga, men linkini tashlasangiz eng zo'ri shu. Linkini tashlang. Figma linki bo'lsa, Figma linki. Ko'rish imkoniyati berilsa bo'ldi. Xo'p, umumiy guruhimiz bor, Social Design Group degan guruhga tashlasangiz, o'shanda ko'rib chiqamiz. Ustoz, hozir guruhda bor-a, shunaqami hozir bo'tdi, hozir topolmay qoldim-da. Ha, ha, Social Design Group. Xuddi shunaqa. O'z chatiga anusiga tashlasangiz ham bo'ladi. Mana bu tagida kommentariya qismiga shunday vstavit qilsangiz o'z gruppaga ham tushadi. Kanalda o'zining gruppasi bor. Shunga tashlasangiz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Labbay eshitamiz. Menda ham bir ikkita savollar bor edi. Undan oldin bu akani aytgan fikriga qo'shilgan holda menda ham bitta dizayn qilayotgan edim, veb dizayn. O'shani ham bir tahlil qilsak. Bo'ldi, tahlil qilamiz. Tashlang, ko'ramiz. Siz ham linkini yuborib qo'ysangiz bo'ldi. Mikrofoningizni o'chirib turasiz faqat. Aha. Xo'p, hali tahlil qiladigan darajada ishlamagan ekan-ku bu. Oxiriga yetmagan ish ekan. Xo'p, birinchi navbatda nima, muammo nimada? Men hozir buni qanaqadir boy guide'lar bilan ko'rish uchun alohida draft qilib ochib olaman. Ha, yo. Lekin admin panelini ishga chiqamanda asosan. Ha, yo, bo'ldi, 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 bo'ldi. To'liq ko'rindi endi. Boya yaxshi ko'rinmagan ekan. Mana bu yerda client panel deb yozib qo'yilgan ekan, shu ko'rinibdi. Xo'p, asosiy panel, xo'p, ketdi. Aha. Mana shu yerdan boshlanganmi, ish qayoqdan boshlangan aka? Etapi qanaqa buni? Birinchi sahifa, ikkinchi. Shu yerdan boshlangan, ustoz. Mana asosiy panel tayiga qarab ketaveradi. Aha. Tushunarli. Bu Karvon degan brend Olmaotada ochiluvdi. To есть biz bilan shartnoma qilib turib, dizaynni qilib bering Sardor aka deyishdi. Shuni dizaynni admin panelini ularga tushuntirib berayotgandim. Ularda moddiy mablag' yetishmovchilik bo'lib qoldi. Shunga ozgina to'xtatib qo'ydik. Keyin mening dizaynim ham qolib ketdi-da ustoz. Hozir faqat admin panel ishlab chiqqanman-da ozgina. Aha. Shuni. Tushunarli. Xo'p aka, qarang, bu yoqda dizaynda nima muammolar bor, shuni ko'rib chiqamiz aka. Etapma-etap. Birinchi navbatda qanaqa qonuniyat ishlagan? Men shuni hozir bitta tekshirib olamiz. Xo'p. Endi admin panelni tuzishda o'zi qoidasi bor. Birinchi navbatda, ya'niki admin panelni birinchi bilish kerak. Nima maqsadda ishlatiladi? Bu admin panel nima qilyapti dedingiz aka? Xo'p. Bu nima yetkazib berish xizmatini to'liq nazorat qiladigan panel, shunaqami?
yetkazib berish xizmati mana bu yerda foizlarda ham ko'rsatilgan, mana yashil tomoni 85% yetkazildi. Keyin kunlik tushumlar, keyin saytga kirgan mehmonlarni bilishimiz kerak. Keyin umumiy buyurtmalar qancha bo'lganini, yo oylik yo kunlik, yo общий savdo qiymati, keyin mahsulotlar qaysi bir mahsulotlar ko'p so'ralyapti. Endi menga tushuntirib berishgani bo'yicha qilganman-da. Misol uchun hozir men o'z mashinada o'tib olaydi. Panelda men bor. Xo'p, endi bular so'rash. Bo'ldi, aka, tushundim. Hozir protsessini tushundim. Endi birinchi navbatda qarang. Panel ishlanayotganda har bitta narsa o'zi tiza asosida ketadi. Xo'p, endi deylik mana tiza bilan boshlandi. Ishni birinchi navbatda UX jihatdan qanchalik to'g'ri ishlanganligini ko'rib chiqamiz. Ya'niki, bu foydalanishga haqiqatan ham ishlaydimi? Mana shu biznesda shu paneldan foydalansak ish beradimi degan joyini ko'ramiz. Keyin dizayndagi xatoliklarni ko'ramiz. Ya'niki, UI ga o'tamiz. Xo'p, UX jihatdan tahlil qilamiz. Xo'p, endi buni birinchi sahifasi bo'lmasdi, bu bo'lmaydi hech qachon. To'g'ridan to'g'ri panel shunda ochilib qolmaydi, qayoqdan login qiladi? Menga o'sha joydan ko'rsating. Birinchi etapdan boshlaylik. Login qanday qilinadi bu yerda? Ustoz, login nima qilmagan ekanman, login oxirida qilaman deb. Mana birinchi muammo shunda, birinchi muammo shunda etaplarga qo'yilmagan, ya'niki qanaqadir bosqich yo'qda. Bu bosqich qilinmasa dasturchi ham tushunmaydi buni qanaqa turib dizayn qilish kerak. Shunchaki chizib tashlansa bu ishlamaydigan narsaga aylanib qoladi-da. Shunchaki vaqt sarflanib qo'yiladi juda ko'p. Endi ketdi mayli. Sizga bitta savol. Mana bu yerda ma'lumotni yuklab olishdi deb bitta bosdi. Qanaqa ma'lumot yuklanadi mana shu yerda? Excel ular so'radi, Excel ma'lumot yuklanishi kerak, shu ularga Excel ma'lumot kerak ekan. Ya'ni men bu bajarildi, bajarilmadi bo'yicha mabodo qog'oz tariqasida jo'natish kerak bo'lsa yoki ular uchun dokumentlarni shu Excel yuklanar ekan. Ya'ni pastda turibdi buyurtma statistikasi turibdi mana pastda. Asosan o'sha asosan mana shu mana bu bajarildi, yetkazildi, bajarilmadi shu narsalar yetib borish kerak ularga. Xo'p, mayli, tushunarli. Endi yana bitta narsa. Xo'p, mana bu statistikalar qanaqadir ma'lumot asosida chiqyapti, to'g'rimi? Endi mana shu ma'lumotni, qanaqadir odam, nechta odam zakaz, uzr, 150 ta zakaz bo'lgan mana. Tushunarli. 300 taga chiqdi. Endi, endi o'sha zakazlarni qabul qilish, qanaqadir zakazni holatini belgilash jarayoni qaysi pageda berilgan endi? U pagemi hozir? U page o'zim mana qilib olaydi. Uzr. O'zim ham aniqlab olaydi. Hozir unga ancha bo'ldi-da, qolib ketdi-da bu dizayn. Holatini berish uchun tak. Category order. Mana ustoz Mahmudda beriladi. Mana misol uchun zakaz keladi, eng oxirida order degan joy bor, buyurtma degan joy bor. Qayoqda endi u? Xo'p. Order. Shunday katta yozuvda, katta yozuvda order, buyurtma. Xo'p. Mana orderga o'tdim. Plus mana turkum yaratish. Xo'p, bosdi. Nima bo'ladi? Qaysi panel ochiladi? Ha, bo't, oxiriga yetmagan. U ochiladigan nimasi yonidan davom ettirayotgandimda. Qisqasi, aka, mana ko'ryapsiz. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa, qarang, qanchalik ishingiz bir-biriga bog'langan? Ya'niki, bu ish bir-biriga bog'lanmasa, bu siz anu tablitsalarni, mana bu qanaqadir ma'lumotlarni qo'yib tashlayverasiz, aka. Uni ishlashi uchun hamma pejlaringiz to'liq bir-biriga bog'langan bo'lishi kerak. Keyin logichna bog'lanishi kerak. Bog'langanda ham, misol mana turkum yaratish degan narsani siz bosdingizda, mana shu yerda deylik qanaqadir anu holati borda, state bor. Mana shu state qayerda beriladi? Mana shu, ya'niki bu anuda nima desa maqomda, bu maqomini qayerda aniqlab qo'yiladi? O'sha aniqlanadigan joy bormi? Qarang, mana shunaqa joylarni har bittasi agar bo'lmaydigan bo'lsa, kiritilmagan yoki mana shu dizaynni hisobga olinmagan bo'lsa, o'z-o'zidan bu ishingiz bor-ku anu, deylik, oxiri yetmaydigan, tugamaydigan bir yoki umuman chala proyekt bo'ladi-da, oxiriga yetib bormaydi. Dizayni ko'rinaveradi chiroyli qilib yoki boyagi interfeys chiroyli ko'rinishi mumkin, lekin bu proyekt ishlamaydi real hayotda. Ishlashi uchun nima qilish kerak? Etapdan boshlash kerak. Ya'niki, birinchi etapda deylik, foydalanuvchiga o'xshab fikrlash kerak. Foydalanuvchi nima qiladi? Saytga kiradi. Kirgan paytda qanaqa domenni yozib, domenning nomini yozadimi, qanaqadir maxsus link bilan kiradimi yoki qanaqadir IP adres bilan kiradimi, lokalni ularga berilgan. Kirdimi? Xo'p, keyin nima bo'ladi? Login bo'ladi. Login qilmagan odam nima bo'ladi desa, avtorizatsiyasi bo'ladimi? Yo'q, avtorizatsiya kerak emas. Bunda faqat huquqi bor odamlar kira oladi admin panelga deydigan bo'lsa, unda logini qani?
Endi loginga o'tgandan keyin, loginga o'tgandan keyin u odamning huquqi qanaqa bo'ladi? Deylik kirdi. Mana shu admin panelga kirgan odamning huquqi qanaqa bo'ladi? U odam bu yerda ma'lumot qo'shuvchi, ya'niki mana shu yerda zakazlarni qo'shib turuvchi odammi yoki holatini o'zgartirib turuvchi odammi? Vazifasi nima bu admin panelda? U odamning vazifasi nima? Yoki hamma ishni qiladimi? U ya'niki adminmi? Adminning vazifasi full, ya'niki hamma narsani qila oladi, ya'niki super user-da u. Yana bittasi bor moderator. U nima qiladi? Ma'lumotlarni qo'sha oladi. Moderatorlarning turi ko'p. Misol uchun faqat mahsulot qo'shadigan moderatorlar bor, zakaz qo'shadigan moderatorlar bor, holatlarni o'zgartirib turadigan moderatorlar bor. Ya'niki uni moderatorni vazifasi bo'linadi, ya'niki deylik, ba'zilari faqat mana bu ish bilan shug'ullansa, yana boshqa moderator boshqa ish bilan shug'ullanadi. Chunki katta proses ketyapti-da, bu yoqda qanaqadir zakazlarni bilmadim, bir kunda nechta zakaz tushadi taxminan, tasavvur qilaylik-da mana Evsga o'xshagan deylik kompaniyalarda, misol uchun Evsga o'xshagan fast foodlarda bilmadim, bir kunda menimcha Toshkentda o'zida bir qancha bo'lishi mumkin? 2000 ta, 3000 ta menimcha bo'lsa kerak, balki undan ko'pdir. Mana shunaqa 2000 ta, 3000 ta zakaz. Endi tasavvur qiling, o'shani to'liq atrobotka qilib, to'liq holatlarini hisobga olib, mana shularni proseslarini to'liq nazorat qilib, yetkazilganligi, uni ya'niki holati, state, ya'niki misol mana bunaqa holat bo'ladi. Shaxsan o'zimda bo'lgan, mana Evsda zakaz berdim. Zakaz berganimdan keyin men mobil prilojeniya orqali zakaz berdim. Mobil prilojeniya telefonimda turibdi, ochdim, internetim bor. Zakaz berib bo'lganimdan keyin u zakazni kutyapman, vaqti ham o'tib ketdi, yetib kelmadi zakaz menga. Qanday yetib kelmadi desa, menga telefon qilish kerak edi yoki men mobil ilovadan bilishim kerak, zakaz yetib keldi, chiqib turib ovoling degan bir xabar kelish kerakmidi menga. Shunaqa narsa bo'lish kerak edi. Menda shu holat bo'lmadi. Nimaga bo'lmadi ekan desam, meni sim kartamni, ya'niki boyagi mobil prilojeniyaga ulangan sim kartamga ular telefon qilgan ekan. U sim kartam telefonimda bo'lmagan. Nima qiladi? O'z-o'zidan zakaz admin bo'lib ketadi. U zakaz meni uyimgacha kelgan, kelgandan keyin telefon qilgan, menga tusha olmagan. Oqibatda biroz kutgan, bir 5 minut atrofida kutgandir. Keyin nima qilgan? O'z-o'zidan zakazni bekor qilishgan. Keyin mana shu prosesda nima bo'ladi? Moderator nima qilish kerak? Mana shu prosesda boyagi klientni pulini qaytarish kerak, orqaga vazirat qilish kerak. Bu qanaqa jarayon kechadi? Mana shularni, mana shu men sizga aytayotgan biznes prosesimni sizda admin panelingiz yechib berish kerak UX jihatidan. Agar yechib bera olmasa, o'z-o'zidan nima bo'ladi? Bu proyekt hozircha ishlamaydigan proyekt hisoblanadi. Ya'niki dizayn qilib tashlanaveradi. Bunaqa dizaynlar to'lib yotibdi internetda ham, lekin muammoni hal qilmaydi ular. Nima sababdan desa, o'sha biznes prosesi to'g'ri qurilmagan, etaplari to'g'ri qurilmaganligi sabab bo'ladi. Xo'p, sizda dizaynni endi UI qismiga o'tamiz. Ya'niki interfeys qismi. Hammaga ovoz yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, yana bir bor plus belgisini qoldiramiz guruhda. Ovozim yaxshi kelayotgan bo'lsa va sizlarga video ham yaxshi tushunayotgan bo'lsalar, video yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, plus belgisini bosib yuborasizlar. Men shundan tushunamanki, hammasi joyida, davom ettiramiz degan ma'noda. Xo'p. UI qismi, men bu yana ko'proq qilsangiz, bu klient qismi deb yozib qo'yganman. Aha. Hozir ko'ramiz o'sha. Ustoz, agar hol bu hali chala ishimni berib qo'ydimda, avvalo uzr, xolasiz bitta ishlayotgan razrabotkadagi bitta proyektimiz bor. O'shani link anaqasini yengilkredit.uz degan. O'shani ko'rib berasiz. Mayli. Ishlayapti. Mayli. Xo'p. Endi user qismini, xo'p, klient qismi. Yo, men umuman UI deganda, user interface deganda, mana shu ham user interface-da, men adminda ham misol uchun foydalanuvchi ko'radi-ku, men endi dizayn nazaridan qarayapman-da, endi UX, ya'niki mana bu muammoni biznes prosesini hal qilish nazaridan emas, endi buni interfeysni qanchalik to'g'ri qilinganligi jihatidan qarab chiqamiz. Xo'p, endi interfeysda birinchi muammolar nima desa, muammolar deylik, dizaynda iyerarxiya degan narsa bor. Ranglarda, shakllarda, yozuvda asosan vizual iyerarxiyasi to'g'ri qo'llanishi kerak. Qaysi ma'noda? Odamda ko'rganda mana bu ma'lumot muhim, bunisi muhim emas, ya'niki muhimlilik darajasi past. Bunga diqqat qaratish kerak, bunga diqqat qaratmaslik kerak degan bir qismlarga bo'linadi-da, deylik boy vizual iyerarxiya shunaqa narsa. Endi mana shu vizual iyerarxiya sal noto'g'ri qo'llangan sizda. Nima sababdan desa, ranglar sistemasi ishlab chiqilmagan. Men hech yerda ko'rmadim. Misol uchun, mana shu dizaynda ishlatiladigan ranglar sistemasi yo'q. Nechta xil rang bor? Mayli, deylik bir 7 xil rang bor. Qayoqda qo'llaniladi? Sariq, deylik, mana shu sariq.
sarı rang mana bu maqsadlarda qo'llaniladi. Bu primary color, misol uchun asosiy dizaynda ishlatiladigan muhim color. Bu sarı rang bilan berilayotgan ma'lumotlar jiddiylikda yoki mana shu ma'lumotga e'tibor qaratishni talab qiladi degan ma'noda qanaqadir dizayn sistemasi, yozuv, ya'niki boyaga rang sistemasi ishlanmagan. Endi yozuv bilan bog'liq yozuv sistemasini ham misol uchun men qanaqadir type system holatida birorta joyda ko'rmadim. Mana shuni ishlab qo'yilganligini. Qanaqadir yo'q, bu yerda ham yo'q ekan. Qanaqadir qism-qismlari bor ekan dizaynlarda. Bo'ldi, shunaqa narsa bilan cheklangan. Unda nima bo'ladi? Mana shu rang sistemasi tuzilmasa, yozuvlar sistemasi tuzilmasa, ki alohida UI kitlar ishlanmasa, bitta muammo paydo bo'ladi. Yozuvni siz hal qila olmaysiz. Misol uchun, mana shu yerda o'lchamini qarang, 20 piksel bold holatda bergan ekansiz. Endi mana bu yerda ko'ramiz, 16. Endi siz mana shu yerda bilasizmi nima qilasiz? Har bittasi uchun alohida o'tirasiz. Nechidir sekund yoki nechidir minut vaqtingizda mana shu yozuvni o'lchami, qalinligi vaqtingizda oladi. Nima sababdan desa, chunki siz qaror qabul qilishda har bittasida alohida alohida qaror qabul qilishga to'g'ri keladi. Nega desa, oldindan siz e'lon qilmagansiz, ya'niki dasturlash tilini tushunadigan odamlar biladiki, oldindan nima qiladi? O'zgaruvchilar e'lon qilinadi. Va o'sha o'zgaruvchilar e'lon qilingandan keyin o'shalardan foydalanib nima qiladi dastur davomida kodlanadi. Shunaqa sizda o'zgaruvchilar, ya'niki dizayningizda ishlatiladigan konstantalar, misol uchun qanaqadir o'zgarmaslar yoki o'zgaruvchan narsalar e'lon qilinishi kerak. Sizda o'sha o'zgaruvchan, o'zgarmas narsalar oldindan e'lon qilinmagan. Mana shular e'lon qilib qo'yilsa, keyin o'shalarning chegarasidan chiqmasdan turib dizayn qilinsa, unda cho'tki narsa chiqadi. Mana shu narsa UI da yo'q sizda. Keyin misol uchun mana endi qolgan narsasi elementar narsalar misol uchun icon dizaynga keladigan bo'lsak, icon dizaynda o'zini alohida qoidasi bor. Misol uchun mana bitta remixicon.com ga kiraman. Mana shundagi bitta holatni ko'ramiz. Ya'niki ikonkalar qanaqa beriladi. Mana shu professional holatda tayyorlagan ikonkalar mana shunda joylashgan bepul holatda mana shundan foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, ochilsin ko'ramiz. Endi sizdikida ikonkani e'tibor qilamiz. 20 piksel 25 piksel holatida bergansiz. Endi bu ikonka nima qilingan? Alohida safe area ga olinmasdan boxning ichiga solinmagan. Oqibatda nima sodir bo'ladi desa, shunchaki bu yoqda boyaga ikonkani o'lchamida nima bo'ladi? Xatolik yuzaga keladi. Nimaga desa, deylik mana bu o'lchamni ko'ramiz. Buniki 25 ga 25. Xo'p, mana buniki ham 25 ga 25. Endi bularda vizual bir-biridan ko'rinishi farq qilib qoladi. Qaysi ma'noda? Bittasi misol kvadrat ko'rinishda, bittasi cho'zinchoqroq ko'rinishda. Mana shular farq qiladi. O'shaning uchun alohida mana bunaqa boxning ichiga solinadi. Mana men sizga bitta hozir misolni ko'rsataman. Misol mana bitta ikonkani oldim. Endi mana shuni men hozir bu yoqqa Figma ga tashlayman. E'tibor qilamiz. Mana alohida frame ichiga solingan. E'tibor qilamiz 24 piksel standart o'lcham. Ve masofalar ya'niki mana ichidagi ikonkani siz o'zini berib qo'ygansiz-da mana bu ikonkani. Bu xato. Bunaqa bermaslik kerak, frame bilan berish kerak bo'ladi. Mana shunday holatda mana frame nima qilgan? Alohida 24 ni ichiga olgan. Uni ichida alohida nima masofa saqlanib turib e'tibor qilamiz. Nima qilingan? Joy tashlab qo'yilgan frameni. Mana shu holatda ishlatish kerak. Oddiy ikonkadan foydalanishni bilmaydigan bo'lsak, unda nima qiladi? Dizaynimizda muammolar yuzaga keladi. Qaysi ma'noda? Deylik telefondan kiramiz. Deylik mayli, har xil interfeyslardan kiramiz. Aniq bitta o'lchamga ega bo'lmagan dizayn elementlari interfeysni o'lchamiga qarab turib nima qiladi? O'z-o'zidan moslasha olmay qoladi. O'shaning uchun qoida ishlatiladi bu yerda. Ikonkalar mana bunaqa uslubda qo'llanish kerak. Deylik dizaynda bu elementlar, yozuvlar mana bunaqa holatda ishlatilishi kerak degan bir qoidalarni ishlab chiqish kerak. Agar mana shu qoidalarni tushunmaydigan bo'lsak, ishimiz juda ham ko'p xatolar nima qiladi? Sodir bo'ladi. Xo'p, qisqasini aytgandagi umumiy feedback shunaqa sizga. Har bitta narsani birinchi navbatdagi biznes maqsadlari uchun ishlash kerak. Dizayn nima maqsadda ishlaydi? Birinchi, sizda qilishingiz kerak bo'lgan narsaki, biznesni muammosini qanchalik yechyapti hozir siz tayyorlagan dizayn. Mana shu karavanmidi, nomi nima edi? Mana shu karavan degan o'sha yetkazib berish xizmati uchun sizda dizayningiz qanchalik muammosini hal qilib beryapti? Ya'niki bu muammoni hal qilayotgan yo'q. Ko'rdingiz, proses ishlamayapti. Men so'ragan pejlar yo'q, bir-biriga to'g'ri bog'lanmagan, logichni o'ylab chiqilmagan. Demak, nima qilyapti? Biznesni maqsadlariga mos emas. Bu birinchi qaraladigan narsa. Chunki o'z-o'zidan nima qilyapti? Bu foyda keltirmaydi bu proyekt. Mana shu joyiga qarang. Ikkinchisi,
foydalanuvchilarga qulay mı yo'qmi? Foydalanuvchi kirganda buni tushunish kerak. Saytga kirdimi? Xo'p, mana bu statistika nima o'zi? Bu qayerdan keldi degan savol bermaslik kerak-da. Yoki, deylik, mana shu yerda qayerdan men ma'lumotni qo'shaman, qayerdan o'chiraman degan savolni bermaslik kerak. Foydalanuvchi uchun foydalanishga qulay bo'lish kerak. Demak, bu ikkinchisi UX ekan. Foydalanishga birinchisi biznes, ikkinchisi UX, uchinchisi endi user interface, foydalanuvchiga ko'rinish jihati. Interface qanchalik chiroyli, unga qanchalik tushunarli bo'lyapti. Mana shu narsalar interface ko'rinishlari endi bu 3-chi darajali narsa. Demak, nima qilish kerak ekan? Birinchi navbatda biznes maqsadlarini, muammosini yechish kerak. Ikkinchi foydalanuvchi uchun qulay, foydalanuvchini to'liq tizimdan foydalana oladigan holatda ishlab chiqish kerak. Uchinchisi endi interfeysi chiroyli holatda, aniq bitta stil bilan, aniq bir qonun qoidalar bilan ishlangan bo'lishi 3-chi etapda. Ko'rganmiz aka, misol uchun shunaqa veb saytlar bor, shunaqa proyektlar bor. Interfeysiga kirsangiz juda ham xunuk yoki juda ham yaxshi ishlanmagan interfeysi. Lekin ularda ikkita narsa bor. Bir bilan ikki bor. Nima bor? Biznes maqsadlarini zo'r ishlaydi, ya'niki biznesni maqsadini zo'r ishlab beradi. Ikkinchisi foydalanuvchi kirganda bunda nima qilishim kerak? Qayoqdan zakaz beraman? Qayoqdan men bu qo'shaman, qayoqdan o'chiraman degan savollarni bermaydi. Nega desa, tushunarli. Misol uchun, men sizlarga hozir mana shu yerda o'zida tavsiya qilaman, Play Marketga kiringlarda Evs'ni mobil programmasini o'rnatinglar. Mana shu programma juda ham sodda ishlangan. Juda ham sahifalari kam, interfeysi xunuk holatda, ya'niki qaysi ma'noda aniq bitta stilga moslanmagan, deylik tartibga olinmagan dizaynni elementlarida yoki qoidalarida xatoliklar bor. Lekin ikkita narsa unda to'g'ri ishlangan. Biznes maqsadlari to'g'ri ishlangan, ya'niki biznesda muammosini hal qilib bera oladi mana shu mobil priladeniye va ikkinchisi o'sha foydalanuvchiga qulay. Sizniki ham xuddi shunaqa. To mana shu muammo hal qilinmasa, sizni dizayni zo'r dizayn hisoblanmaydi aka. Shunga diqqat qaratasiz. Xo'p, keyingisi yana kimning ishi bor, ko'rib beraman. Ana undan keyin asosiy kurs haqida, yana boshqa mavzular haqida savol-javob qilamiz. Xo'p, menimcha keyingi ishlagan boyiga tashlagan bolalar Abduvali tashlagan ekan, ko'ramiz bularning ishini. Ben bunu özümde açıp alamam, değil mi? Hop, şimdi Abduvali mana shu yoqda bo'ladigan bo'lsangiz, aktiv holatda turing, ben sizga feedbacklar beraman ve bazı savollar beraman, javob berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, juda yaxshi agar shu yoqda turgan bo'lsangiz. Endi qarang, mana shu dizayn IT park uchun qilinayotgan dizaynmi? Na-da. Aha, endi qarang, birinchi o'rinda guide'lar noto'g'ri qo'yilgan. Mana bunda ko'ramiz, nimaga? Nechta mana 8 tali kolumundan, ya'ni 8 tali ustundan foydalangansiz, keyin o'shani guide'larga bo'lgansiz. Nega 8 tali ustun kerak mana shunga? Nega ishni murakkablashtirgansiz? Sodda qilish kerak. Qarang, mana sizda dizayn elementlaringiz o'zi mana ikkita guide bilan hal bo'ladigan holatda turibdi. Mayli, 4 tali qiling. 4 ta mana 4 ta guide'ga bo'lib turib ishlaydigan bo'lsangiz, o'sha zo'r chiqadi. Nega desa, bunaqa mayda anu qilish guide'larga bo'lib tashlash kerak emas-da, ya'niki siz hozir 8 ta ustun bergan, 8 ta ustun emas, 2 ta yoki 4 ta ustun bersangiz yetadi. Mana shuni o'zi sizning veb-saytingizda muammosini hal qila oladi. Birinchi xatolik shu, shunda bor. Ikkinchisi, bitta zo'r qoida bor. Qanaqa qoida desa, orqa fon rangli bo'ladigan bo'lsa, uni ustida orqa fon deylik qanaqadir ko'k rangda. Uni ustida kulrang, ya'niki oq-qora rangni ishlatmaslik kerak degan qoida rangda. Rangda shunaqa qoida bor. Keyin orqa fon agar kulrang bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa, ya'niki och kulrang, shunga o'xshagan rang bo'ladigan bo'lsa, uni ustida rangli yozuvda yoki rangli narsalarni ishlatish to'g'ri emas degan qoida bor bu ham. Mana hozir sizda mana shunaqa qoida ketgan. Orqa fonda kulrang, keyin uni ustidan rangli bergansiz, bu qanaqadir dizaynni borku, o'ziga tortmaydigan holatga olib kelib qo'yadi va dizayn xunuk ko'rinadi. O'shaning uchun orqa fonga yo oq berish kerak yoki orqa fonga qanaqadir qoraroq rang berish kerak. Bunaqa och rang berib qo'yish kerak emas. Mana misol uchun mana bu rang yaxshi chiqadi.
Mana mana shunaqa rang berib turibsiz. 28 28 deysiz-a? Yo, aynan 28 bo'lishi shart emas. Mana misol 24 ga kelibdi. Mana shu yaxshi rang. Lekin tim qaroq bermasangiz bo'ldi. Mana mana bu tim qorani berib qo'yadigan bo'lsangiz, bu juda ham kontrast kuchli. Bunaqa rang ishlatish mumkin emas. Xo'p, mana mana shu o'zim saytlar tahlil qilgan holda oldim rangni. O'zim saytlardan tahlil qilib, rang nimasi o'zi shunaqa edi. Mana bu yerda 3 4 5 6 sas tur. Aha. Qarang, mana saytlarni mana g'oyalar tahlil qilib ko'rib chiqibsiz shuncha saytni. Endi bitta savol sizga. Siz ko'rayotgan sayt to'g'ri ishlanganmi yoki noto'g'ri ishlanganmi? Buni bilish uchun siz qoidalarni to'liq tushunadigan odam bo'lish kerak bo'ladi. Ya'niki tajribangiz bo'lishi kerak. Agar tajribangiz to'liq hali shakllanmagan bo'lsa, bu yoqda xato dizayn qilinganmi, to'g'ri dizayn qilinganmi bilmaysizda, shundan foydalanib qo'yaverasiz. Tushuntira oldimmi? O'shani uchun eng yaxshi sizga tavsiya o'zi aslida qoidasi nima rang bilan ishlashdi. Shuni o'rganish kerak. Keyingi etapda nima qilish kerak? G'oya bilan ishlash kerak. G'oya bilan ishlashdan avval nima qilish kerak? G'oyada ko'pchilik g'oyada xato qilingan. Nega desa, biladiganlardan yaxshi bilmaydiganlar ko'pda. Misol uchun mana tajribasi kam bo'lgan dizaynerlar soni juda ham ko'p. Tajribasi ko'p bo'lgan, juda ham kuchli mutaxassislar soni kam. Kamroq, ya'niki nisbat olsa, bir-biriga nisbat olsa kamroq. Demak, internetda ham aksariyat dizaynlarda ko'pi xato. Deylik, ba'zi qismlari, kamroq qismi to'g'ri ishlangan. Shu, demak, shundan xulosa qilish kerakki, biz любой g'oyani olib turib, undan foydalansak va undagi ranglardan foydalansak, demak, bizniki to'g'ri bo'ladi degani emas. Ya'niki, xulosani boshqa dizaynlardan olib turib xulosa qilinmaydi, asl qoidaga qarab turib xulosa qilinadi. Mana shunga diqqatli bo'lasiz. Xo'p, tushundingiz-a? Demak, ranglardagi muammosin. Endi yozuvda xo'p, yozuvda nimalar bor? O'ziga xos boyagi typografik qonun qoidalari bor. Ya'niki, qanaqa qoidalar bor desa, yozuv bilan ishlashda qatorlar orasidagi masofalar, harflar orasidagi masofalar, yozuvlar iyerarxiyasini to'g'ri belgilanganligi, mana shunaqa qoidalari bor. Yana yozuv uchun type scale ishlab chiqilganligi. Sizda mana hozir bitta katta xato bor. Yozuvda nima xato desa, 170 bergansiz, ya'niki qator orasidagi masofa juda ham ko'p berilgan. Odatda 140 berilsa, mana shu normal. Bundan kichkinasi kichkina, bundan kattasi katta. Odatda, ya'niki nimaga beriladi desa, bu o'sha body textga beriladi. Sizda mana body text uchun 22 bergansiz. Bu juda xato. Mana bunga 24. Sizda mana yozuv tizimi noto'g'ri ishlangan. Men sizlarga alohida nima qilganman? Kitob berganman, to'g'rimi? Web Design Foundation kitob. Aha, Web Design Foundation kitobini ochasiz. Xo'p, foundationga o'taylik. Xo'p, qarang, mana shu yerda men bitta sizga alohida zamichaniya berib ketaman. Xo'p. Kitobda mana shu yerda bitta alohida qoida keltirilgan. Yozuv bilan ishlash qoidasi bor. Mana typographic tizim, ya'niki tipografik tizimni, type systemni to'g'ri ishlash. Xo'p, qarang mana. Endi asosiy yozuv, ya'niki body uchun, asosiy yozuv uchun 14-18 piksel shrift ishlatilinadi deb yozilgan. Endi siz nechi beryapsiz? Bu yoqda 22, 24 beryapsiz. Bular body text hisoblanadi, ya'niki body uchun qo'llaniladigan asosiy, ya'niki hamma yoqda tez-tez qo'llanib turiladigan basic, ya'niki asosan tez-tez qo'llaniladigan yozuvda bu. Ya'niki yozuvni o'lchami. Mana shu o'lchamni siz nima qilib o'rgansiz? Juda ham katta qilib o'rgansiz. Bu yoqda qoida bo'yicha aytilyaptiki, eng kichkinasi 14, eng kattasi 18. Bu tavsiya. Endi mana shu tavsiyaga siz amal qilmayapsiz. Birinchisi. Keyingisi, qarang endi. Boyagi qatorlar orasiga beriladigan masofalar haqida ham alohida bunga to'xtalib o'tgandik, adashmayotgan bo'lsam agar. Hozir mana shu yoqda pastroqda ketadi. Xo'p. Menimcha videoda emasam aytib o'tib ketganman buni. Biroz qisqasini aytganda mana shu yerda ha, mana shu yerda yozuv qoidalarini to'liq o'qib chiqing. Qaytadan o'qingda mana shunga tegishli bo'lgan video darsni to'liq takrorlang. Chunki sizda yozuv bilan ishlashda juda ham keskin xatoliklar bor. Mana shu xatoliklarni to'g'rilashingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Keyingisi, keyin qolgan narsalar endi qolgani dizayn stiliga, yana boshqa narsalarga bog'liq narsalar. O'z-o'zidan yozuv to'g'rilangandan keyin, ranglar bilan ishlash to'g'rilangandan keyin, dizayn komponovkasi to'g'rilangandan keyin, mana demak, birinchisi yozuv, rang,
dizayn kompanovkasi. Uchta narsani aytdim. Mana shu uchta narsani to'g'rilasangiz bo'ldi. Qolgan dizaynni sekin-sekin qolgan mayda xatoliklar o'z-o'zidan to'g'rilanib ketadi. Tushuntira oldimmi? Mana shu uchta narsani to'g'rilang siz ishingizda. Xo'p, ketdik. Yozuv, rang, kompanovkalar dedingiz. Aha, shunaqa. Shunaqa, xuddi shunaqa. Xo'p, Zatulla akanikini ko'ramiz. Xo'p, Zatilla akanikini ochib oldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Rahmat, xudosh. Xo'p, home page degan aniq betida maniki, ana bitta pastda. Aha, bu ko'rak. Bitta emas, nima, ikkinchi qismi. Aha, zo'r ekan. Xo'p, ochishga vaqt ketadi. Qanaqadir, aha, sartaroshxonani anusi ham bu, deylik sotish kerak mo'ljallangan. Ha, sotuv sahifasi. Qanaqadir anu klientlarni anu qilib beradimi? Lidni olib oladiganmi bu? Qanaqadir o'sha bitta qisqasi o'sha. Ha, misol uchun lidga sayt chetga sotishga mo'ljalladim, deyman, innovator sotishga mo'ljallangan. Ha, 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 tushundim. Sotishga desiz, men o'yladim, klientlarga misol uchun anu klientni anunga jalb qilishmi deb tushunibman. Qanaqadir u sartaroshxonaga jalb qilish. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, innovator uchun mo'ljallangan. Aha. Bu kirishi. Xo'p. Buni anu qilib ko'rmadingizmi aka, yuborib ko'rmadingizmi? Yo'q, hali men 1-7 tajib beti qolgan. Aha. Bir tekshirib bering demoqchiman. Aha. UI yaxshi ishlangan ekan. UI yomon emas. UI da joyam muammo yo'q deb o'ylayman. Endi ba'zi bir ikkita kamchiliklar bor. Qaysi ma'noda? Hozir demak, xo'p. Ha, mana bu yoqda qarang, ikkita narsa qo'ygansiz-da, o'zi mana bu yoqda nuqtalar qo'ygansiz. O'tkazishga shart emas. Mana shuni ustiga bosib ham o'tkazaveradi. Shunaqa mayda xatoliklar, kamchiliklar bor, lekin bu qo'pol xatolik emas. Endi asosiy muammo bunda o'zi UX-da, ya'niki UX uchun ishlanmagan ekan. Endi bilmadim, Envato qanaqa talab qo'yadi bunga. Agar UX'ni u hisobga oladigan bo'lsa, sizning ishingizni qabul qilmaslik kerak. Nega desa, mana sizga oddiy bitta sababini aytaman. Mana shu knopkani bossa nima sodir bo'lishini hal qilganmisiz? Ana anaqa bossang, prototype'ga bossang, o'shanga prototype demoq nimaydi? Video ko'radigan bor-ku. Ha, ha, preview'mi? Ha, preview qiling. Unda yoniga olib boring o'zi. Jam previewsini. Просто yoniga olib borsangiz o'zi o'zgaradi hover'da qismida. Yo, yo, hover'da o'zgarishini nazarda tutganmi? Yo'q, bosganda nimadir ochiladimi? Bor, bor, rangi bor. Yo, bosganda nimadir ochiladi. Ikkinchi betda anu. Aha. Ha, keyingi betga o'tish kerak shu bu anaqa. Aha, mana. Xo'p, hozir ulanmagan shekilli-a? To'liq ishlanmagan lekin. Ha? Ha, bo'ldi, ulanmagan ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, 100% chiqmadi, prosta betlari bor. Endi qarang, mana bu yerda booking bor ekan. Deylik, mana shu bookingni ishlanganmi shu aka? Past past qismidan booking qilib qo'yganman o'sha yerda. Ya'ni pejlarni qarang, mana uzoqlashtirib. Yo, yo, ya'ni pastki qatorda booking qilganman, deyman, mana chapdan boshlangan. Qanaqa ketma-ket ketishi bor shu bookingga. Aha, aha. Bo'ldi, zo'r, zo'r. Ayo, hammasini hisobga olgan ekansiz, gap yo'q. Men prosta ko'rmayapman buni. Bu prosta UI da bor, UX da ishlanmaganmi demoqchi edim. Xo'p. Yo, endi agar buni test qilib ko'rilgan bo'lsa zo'r. Endi buni bitta test qilib ko'rish kerak edi. Real holatda, ya'niki qanchalik to'g'ri ishlanganligini bitta test qilib ko'rish kerak. Test qanaqa turib qilasiz? Case'larni har bittasini qo'yib ko'ring. Misol uchun, deylik mana bu raqamni bosdi. Qanaqadir mana bu yoqdan oyni tanladi, yilni tanladi.
qanaqadir oyini ham tanladi. Oyni tanlagandan keyin mana bitta kunni belgiladi. Bosgandan keyin tagiga mana bunaqa ochiladimi? Ha, shunaqa. Nechta javob bo'lsa shuncha ochiladi. 4 ta deyilgan bo'lsa, 4 ta 4 ta ochilgandi. Soat nechiga nechiga shunaqa. Aha, aha. Keyin vaqt tanlaydi, ism, familiya to'ldiradi. Tushunarli. Aha. Xo'p, siz Zagorskiy bo'ladi. Buni sizlardan ko'rish kerak. Buni mobil programma qilsa o'zi zo'r ekan. Ha, yaxshi, endi veb-sayt uchun ham yomonmas, zo'r zo'r aka. Faqat mana shu proses qanaqadir booking bor. Aha, booking bookingni ko'pchilik misol uchun veb-saytdan qilmaydi. Ehtimolligi kattada veb-saytdan qilmaydi. O'shanga men tavsiya qilardim. Keyin kimdir bor-ku mana shu yerda booking bo'lganini kimdir adminda alohida o'tirib turib test tekshirib o'tirish kerak. Misol uchun kim mana shu vaqtga booking qildi, boshqa qildi, o'sha narsani nazoratga olish kerak. Ancha protsessda o'zi aslida. Agar realni biznes qilib turib qaraydigan bo'lsak, mana shu ishni eng yaxshisi bor-ku qanaqadir call orqali, ya'ni telefon orqali hal qilish eng yaxshisi bu yo'nalishda. Qanaqadir admin o'tiradi, administrator misol uchun qaysi deylik, kimga soch oldirmoqchi, o'sha soch oldirmoqchi bo'lgan kishisini ism familiyasini aytib turib, uni soat mana shu vaqtga book qilish mumkin balkim. Shunaqadir. Lekin bu ham yomon emas. Sizniki ham qanaqadir yechim bo'lgan. Endi xo'p. Keyingi narsa blok. Yo, ish yaxshi ishlanibdi aka. Xudo xolisa endi UI zo'r ekan. Masofalar nega mana shunaqa aka? Qanaqadir 95, 60, 60, 80 mashlan sanani qilib qo'yandi, chunki kattaroq qilsam orasi yaqin bo'lib dad bilan bo'lib qoldi. Ko'rdim unaqa variant. Yo'q, orasi yaqin bo'lib qol, unaqa bo'lib qolmaydi. Mana qarang, yaqin qilasiz, men buni uzi zoom bo'lmaydi, men bundoq qisqaradi aka, mana misol qanaqadir 25 mi mana shuni tortish kerak. Xo'p. Keyin aka qarang, hamma narsangizni bor-ku mana shu yerda. Nima ishlayotgan bo'lsangiz, alohida UI kit ishlaganmiz aka, UI kit qilib ishlang aka. Emasam bor-ku Figma komponentsi o'sha yerda. Ha, o'sha qismi. Qayoqda? O'sha chalaqroq no, azgina qilmayaptimi? Yo'q, yo'q, buni tushundim. Komponentani tushundim. Zo'r. Nimagani buttonni anu qilmagansiz? Yo'q, qilgan ekansiz. Xo'p. Bu endi yo'q, primary button qayoqda anu alohida anu qilib qo'yilgani? Asosiy button qilib turib belgilangani bormi? Alohida birinchi komponenti, ya'ni birinchi darajali qorasi bosilganda sarg'i. Yo'q, uni tushundim, uni tushundim. Misol uchun qarangda, siz mana bu yoqdan bor-ku, buni nusxa olib turib ishlatishingiz kerakda o'zi aslida. Komponentaga o'tkazish kerak. Shunaqa. Komponentaga o'tkazish kerak. Qara, mana shu yerda kartlarni qani, kart dizaynda ham komponenta qilib turib, naraqa ko'chiradigan bo'lsa. Ha, kecha qilindi. Ha, o'sha narsani qilish kerak. Necha kunda qildingiz buni? Ancha vaqt ketdi. Aha. Necha kun taxminan? 20 kundan oshib, bir oy ketib qoldi bemalol. Ha-ha. Boshqa ish tashab ko'rmadingizmi bundan oldin? Yo'q, mashinani birinchi tashlash niyati bor edi. Aha. Yaxshi. Xo'p. Azgina vaqt qoldi. Yaxshi, yaxshi aka, yaxshi ishlanibdi. Yomon emas, shunaqa mayda xatoliklar bor bir ikkita komponovkasida. Men tavsiya qilardim aka unga layoutga moslab turib anu qilishni. Keyin aka, sizni guruhingizda, sizlarning guruhlarni anunga qo'shmadik-a, anunda yo'qsiz aka, foundationda o'qimadingiz-a. Biz hozir metodlarni to'liq o'zgartirib tashladik aka, 1440 bilan umuman ishlamayapti. Biz hozir 1440 optimal emas ekan. Biz shunga shunaqa qarorga keldik, bolalar bilan rosa dasturchilar bilan test qilib ko'rdik, boshqa qilib, keyin mana shu narsada boyaga alohida to'xtamga keldik. Qarang, mana 1440 bergansiz-a. 1440 o'lcham, ya'niki eniga berilgan o'lcham, bu optimal o'lcham emas ekan. Aslida, ya'niki bu Figma ham boshqasi ham tavsiya qilayotgan o'lcham yaxshi o'lcham emas ekan. Mana biz hozir qilayotgan o'lchamimiz, mana hozir men bitta frame tuzib ko'rsataman sizga. 1266 emasmi bu? Yo'q, 1600 beryapmiz. Yo'q, 1600 eniga ishlayapmiz. Xo'p, endi qarang. O'z-o'zidan qarang, bu anu golden ratio
anusiga qoidasiga tushadi. Ikkin qarang aka. Bu yoqda misol uchun header qismi borki, tepasidagi birinchi veb-saytga kirganda shapka qismi, mana shuni 900 beryapmiz. Hozir mana 900 beradigan bo'lsa, tushundingiz o'zi, full HD o'lchamni hosil qiladi. Tushundingiz aka? Ekranlarni mana misol uchun. Ha, tushundim. Ha. To'g'ri o'lchami qanaqa o'lcham? Misol uchun kompyuterimni, televizorni o'lchami qanaqa o'lchamda bo'ladi? 16 ga 9 bo'ladi, to'g'rimi? Televizor ham 16 ga 9, ani anusi razrishenyasi 16 ga 9 da, ya'niki proporsiyasi mana shunaqa. 16 ga 9. Endi kompyuterlarniki ham to'g'ri ekranli kompyuter bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir neobichni kompyuter bo'lmaydigan bo'lsa, odatda 16 ga 9 bo'ladi ekranni o'lchami. Nega desa, full HD qilinadi. Deylik mana xuddi shu full HD o'lcham hosil bo'ladi. Bu 1920 ga ham mos tushadi, 1440 ga ham mos tushadi. Qarang, qanaqa qilib turib 1440 ga mos tushadi desa, o'zi 1440 olinmaydi aslida. Misol uchun siz mana 1440 ishlatmagansiz-da dizaynda, qarang. 1440 bu yoqda yozilgan, lekin sizda boyagi layoutingizni ko'radigan bo'lsak, nima qilgan? Margin 2 yonga 100-100 bergansiz. Qancha qolyapti aka? Tak, 1200. 1240, to'g'rimi? Qarang, endi qarang. Mana mana shunda ham xuddi shu uslubni qarang, men qarang, hozir men bunga guide tuzaman, qanaqa holat keladi. Xo'p. Guide beramiz. Xo'p. Endi qarang, mana shu yoqqa men mergingga 200 beraman, 2 yonga. Endi qarang, 200-200 dan ajratdim, qancha qoldi aka? Mana ichida mana shu asosiy dizayn konteyner qismi qancha qoldi? Dizayn kontenti bo'ladi. 1400 qoldi. 1400 qoldi. Xo'p, 200-200 dan, yo'q, 1400 qolmaydi aka. 200 dan 2 yondan olib tashlandi-yu. 1200 qoldi, to'g'rimi? 400 ketdi. 1200 qoldi. Ko'rdingizmi aka, sizniki bilan bir xil ekanmi yo'qmi? Endi yana bitta qarang. Buni tushunali. Qarang, yo'q, hali tushunmadingiz aka, hali his qilmadingiz aka, hali qarab turing. Endi qarang, mana shuni qarang, responsive qilmoqchiman. Nimaga responsive qilaman? Planshetga responsive qilaman, qarang. 2 ga bo'laman. Bo'ldi, mana shu planshet o'lcham. Ko'rdingizmi aka, taqsimlanishini? Endi qarang, men buni 2 ga bo'laman, bu mobil o'lcham. Ishonasizmi shu gapimga aka? Ko'rdingizmi aka? Mobil o'lcham 4 ga kelib turadimi? 400 bo'ladi. Yo'q, hozir 200 bo'lib ketdi. 90 to'r qilib yubordim. Uzr. 400 bo'ladi. 2 ga bo'lishim kerak edi. Mana 400. Buni 2 ga bo'lganimda mana 1600 ni 2 ga bo'ldim. 800 bu planshet o'lchami chiqib keldi. Buni, ya'niki mobilni 2 ga bo'lganimda, ya'niki boy planshetni 2 ga bo'lganimda mobilni o'lchami chiqdi. Va mana shu to'g'ri. Endi qarang, nima sababdan shunaqa imini 800, imini 400 deb turib savol berishingiz mumkin. Men sizga hozir javobini aytaman, qarang. Frameni ochasiz. Mana men bu yerda frameni ochadigan bo'lsak, qarang, mana shu yoqda alohida nima bor? Mana desktopni o'lchamlariga ham bitta qaraymiz. Aksariyat ekran o'lchamlari, ya'niki boshqa ekran o'lchamlari bular. Bular ni standartroq sal. Xo'p, mana misol tabletni ochdik aka. Tabletni ko'ramiz. 1440 ligi bor. 1440 ligi bu menimcha yonmachasiga bo'lsa kerak, bilmadim. Bu qanaqa Surface Pro yo bu tablet emas o'zi. Surface Pro bu kompyuter o'zi aslida. Qanaqadir ana planshetga o'xshab ketadigan kompyuter aslida bu. Xo'p, mana iPad nima bu? Planshet. 744. Ko'rdingiz aka? Endi keyingisi iPad Pro 11niki 834. iPad Pro 12 9niki 1024. Endi aka qarang. Masetda eng optimal o'lcham 800 o'zi aslida. Mana 744 ham emas, 834 ham emas, 1024 ham emas. Xo'p, endi mobilnikini qarang. Mobilnikini qarang aka. 428, 390, 414. Qarang, hammasi 400 atrofida aylanyaptimi? E'tibor qiling, 400 atrofida aylanyapti. O'rtachasini oling, o'rtachasi 400 bo'ladi. Idealni chiqadi. Biz sinab ko'ryapmiz buni. Juda ko'p praktika qilib ko'rdik. Hatto mana dizaynerlar o'lcham bilan ishlashni bilmaydi. Aksariyat dizaynerlar o'lcham bilan ishlashi. O'zimiz ham hattoki oldin o'lcham bilan to'g'ri ishlashni bilmagan ekanmiz. Mana shunga to'xtaldik. Mana shu eng optimalni yechim. Mana shu uslub bilan dizayn qiling aka. Men sizga qattiq tavsiya qilaman. O'shanda boyagi ehtimoli bor bo'lgan muammolarni hal qilasiz. Qanaqa devicelarga boyagi dasturchilar buni moslayotgan vaqtida ham oson moslaydi. Mana shu o'lcham bilan juda qulay moslanadi. Responsive holatda o'tkazish ham oson. Qarang, nima sababdan desam, tasavvur qiling mana bitta surat, mana shu ma'lumotni bunga o'tkazdim, qarang.
Endi deylik men grid qanaqadir bo'lib oldimmi? Qarang, men buni 4 ga bo'lay, mana men shuni. Deylik mana 4. Hammasi 200 margin olib tashlanadim telefondan ham anaqadan. Yo'q, yo'q, qarang, hozir qarang. 200 olinmaydi, 200 olinmaydi. Bu xato ketgan. Xo'p, planshetda masofasi necha berardik? Hozir planshetda adashmasam 40 beryotdi, adashmasam 2 yoniga 40 mi de yoki men bu gyutterda berayotgan masofamizni olayotgandikmi, 20 beryotdikmi, qisqasi shunaqa. Endi mana berib oldim. Endi qarang aka. Mana bu yoqda qarang. Siz qanaqa turib responsive qilasiz shuni desa, mana sizga oson auto responsive qilish uslubini ko'rsataman, qarang mana. Qarang, siz mana buni ikkita gridga to'g'irlab turib qilasiz, mana. İkkita gridga to'g'irladingiz. Dizayningizni ikkita gridga to'g'irladingiz. Ya'ni ki ikkita ustunga demoqchiman, to'g'rirog'i. İkkita mana nima qildik? İkkita ustunga to'g'irladik. Bunisini ham xuddi shunaqa ikkita ustunga to'g'irlayman, qarang. Mana endi bor, endi responsive qilayotganda qoidasi bunaqa bo'ladi. Tushundingiz-a aka? O'z-o'zidan bunaqa holatga ketadi. Misol uchun mana tagida yozuv, bunda nima bo'ladi? Tepasida surat ketadi. Hozir mana bu bilan birga olay. Chunki bo'ldi. Bu yoqda ikkita yonma-yon kelayotgan narsa, bu yoqda tema-tek ketadi ikkita narsa. Tushundingiz-a aka qoidasini? Tushundim, tushundim. Bo'ldi. 100% aka uni qiladi. Idealni chiqadi ishingiz. Xudo xolasa. Shunaqa uslub bilan dizayn qilayman sizga bitta yangilik. Web Design Foundation'ga o'tsangiz, xudo xolasa, hozir qabul ketyapti aka. Xolasiz o'zingiz uchun upgrade qilaman, bilimlarni upgrade qilaman desangiz aka, Web Design Foundation'ga yoziling. Men bu hozirgi darajangizdan aka bir men qancha deya olishim mumkin? Mana shu holatingizda, mana shu qilayotgan dizayningizdan taxminan bir yana bir 50% bilmaydigan narsangizni olasiz. Yana bir 50% qo'shiladi aka sizga. Xudo xolasa. Chunki qolgan 50%ini bilasiz, chunki oldin tajriba qilgansiz, oldin narigi Web Design 01 kursimizda o'qigansiz. Hozir yangi men foundationga yoziladigan bo'lsangiz, mana shu foundationda o'zidan bir yana 50% yangi narsa olasiz inshaalloh. Xo'p, demak, prinsip tushunarli aka, qanaqa qilib turib moslash. Mana shunaqa uslubda ishlasangiz, xudo xolasa. Aha. Yana qanaqa savollar bor? O'zbekistonda shu hamma sayt so'rasizdan shunaqa qilinaveradi, lekin отдельный responsive qilib Figma da yasab chiqilmaydi-da, avtomatikki responsive bo'lib turadi. Lyuboyni shunaqa qilasiz. Aka, keyin yana bitta narsa. Yana bitta narsa, mana mana shu yerda buni hozir siz to'liq tushunmadingiz baribir. Hozir men sizga aytdim, mobilga moslashishi zo'rligini ko'rsatdim, planshetga moslashishi zo'rligini ko'rsatdim, hisob kitobini zo'rligini ko'rsatdim. Lekin hali siz buni ichini bilmadingiz. Ichida bor-u shunaqa anu bor guide-lar bilan, ya'niki boyagi ustunlar bilan ishlashda shunaqangi boyagi muammolar yuzaga keladi. Deylik dizaynni murakkabroq dizaynlar bor, qanaqadir dizayn elementlari juda ham ko'p bo'lgan, qanaqadir bloklari juda ham ko'p bo'lgan, deylik veb sahifalarda tayyorlagan vaqtingizda men aytayotgan uslubga o'tmaganligingiz va men aytayotgan uslubda ishlashni to'liq bilmasangiz juda ham katta muammolarga uchraysiz. Nimaga desa, hozirgidagi muammo. Mana bitta muammoni ko'rdingiz o'zingiz. Mana men bu muammoni yechimi shu edi. Hozir mana shu yerda xato qilib qo'ygansiz, aka, ko'ryapsizmi o'zingiz? Mana mana shu yerda noto'g'ri moslanganligini aytdim. Masofa xato chiqqan. Mana mana shu yerda noto'g'ri bo'linganda mana shu protsess, aka. Agar mana shu to'g'ri bo'linishi uchun aka, men bu darsni olishingiz kerak. Robota bu yoqda nima bo'lyapti? Ish nima bilan bo'lyapti? Setka bilan ishlash bo'lyapti. Ya'niki setkalar bilan to'g'ri ishlashi mana shu xudo xolasi foundationning ichidan yangisini olasiz. O'ylaymanki, mana shu komponovka bilan ishlashdagi muammolaringiz hal bo'ladi to'liq. Xo'p, sizni holatingiz aka o'zi anundan o'tgan, nima deydi, juniordan o'tib middlega qarab ketyapsiz aka. Siz taxminan shu yana bir 1-2 yil, 1-2 yil praktika qilganingizdan keyin siz middledan o'tib sekin seniorga qarab ketasiz. 1 yilda, o'zi 1 yilda bo'lasiz, xudo xolasa. Shunaqa prosesda, lekin mana shunaqa keskin xatoliklar bor. Agar buni to'g'irlaydigan bo'lsangiz, xudo xolasa ishingiz yana ham samarali chiqadi. Men o'zim mana oxirgi eng oxirgi svejiy o'zim mana shu topgan va tajriba orttirgan narsalarda ulashyapman. O'zi mana bu live chatdan ham maqsad shu, qanaqadir sizlarga anu qilib gap sotib boshqa qilib o'tirish emas, mana shu yangi bilimlarni bo'lishish. Kimda qanaqadir mana shu aytayotganlarim borasida сомнения bo'lsa, eshitmoqchiman. Xolardim sizlarni mana shu veb dizaynerlar bo'lsa, men eshitishni xohlayman, to'g'risi.
mana shu ichimizda mana 32 ta odam kuzatyapti hozir. Kim mana shu ichimizda qanaqadir fikr bor, mana shunda qanaqadir qo'shimchasi bor yoki boshqacharoq fikrlaydi. Mana shu menga qiziqdi, mana shu kerak. Agar mana shular bo'lsa, juda xursand bo'lardim sizlardan. Xo'p, emas navbat bilan boshqa kishilarga ham sekin navbat beramiz. Rahmat aka, xudo xolasa xabarlashamiz yana siz bilan. Charchamang. Albatta. Xo'p. Murtazos Design. Murtazos Designs. Shunaqa ekan. Xo'p, sizga ochdim. Murtazo, eshitamiz sizni. Savollaringiz bo'lsa, bemalol bersangiz bo'ladi. Murtazo. Assalomu alaykum Ismoil aka. Vaalaykum assalom. Yaxshimisizlar? Alhamdulillah, Xudoga shukr, rahmat. Men o'sha Web Design Foundation kursiga yozilmoqchi edim. Aha. Hop, o'sha narxlar bilan o'sha lichkada tanishamizmi yo hozir ham aytib o'ta olasizmi? Yo, hozir ham aytib o'taraman. Anusi yo'q, muammosi yo'q. Xo'p, o'shalarni aytib o'ra olasizmi? Nima, mana bitta ayting mana, mana shu yerda note qilaman men savolingizni. Nechta savolingiz bo'lsa, mana shu qiziq aytgan. Ayting, mana shuni yozib olamanda bitta-bitta javob berib chiqaman. Xo'p, narxi dizayn o'sha foundationga yozilish narxi, keyin buni o'tgandan keyin yana qanaqadir 7 oy kurs, menimcha aytgansiz, to'g'rimi? Yo'q, 7 oy emas, 3 oylik kursimiz bor, bundan keyin katta kursimiz. Uni ham narxini aytib o'rsangiz yaxshi bo'lardi, aka. Keyin bo'ldi, shularga anaqa qilsangiz xursand bo'lardim, aka. Zo'r. Xo'p, juda yaxshi. Endi men bu yoqdan emasam ma'lumot ochib olay, o'zimga oson bo'ladi tushuntirishim. Ekran ko'rinyapti, menimcha hammaga. Xo'p, endi Web Design Foundation haqida ma'lumot mana guruhga tashlab qo'yaman. Mabodo yana to'liq tanishish uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, mana guruhga tashlab qo'ydim. Endi mana Web Design Foundationning narxi o'zi 500 ming so'm. Biz belgiladik narxini 500 ming so'm qilib. Hozirgi qabulida, ya'ni hozir 15-iyungacha ketadigan qabulida 290 ming so'm qilib qo'yganmiz. Keyingi qabullarimizda narxi 500 ming so'm holatida ketadi. Hozir qabulga yoziladigan bo'lsangiz, ya'ni hozir guruhga yozilib, o'qishi hozir 15-iyundan start beriladigan guruhga qo'shiladigan bo'lsangiz 290 mingdan yozilasiz. Keyingisidan narxlar 500 mingdan ketadi. Mana shunaqa hozirgi holatimiz, ya'ni chegirmamiz bor. Xo'p, endi kurs haqida tanishgan bo'lsangiz kerak, bu yoqda batafsil tanishtirganmiz, boshqa qilganmiz. Birinchi o'qigan, birinchi qaldirg'ochlarimizni ko'rdik. Bundan oldin web dizayn sohasi bo'yicha juda ham ko'p o'quvchilarni o'qitganmiz. Hozir bittasini ko'rdingiz o'zlaringiz live chat davomida mana mana shu veb saytni qilayotgan, Elmatoga qo'yayotgan o'quvchimiz bilan hozir gaplashdik. Izzatilla aka bilan ular Web Design 01 kursimizda o'qigan. Endi Foundation kursi nima uchun? Web Design 01 oldingi kurslaringiz nima edi? Degan savol ham tug'iladigan bo'lsa, men qisqacha javob berib ketaman. Web Design Foundation kursi bu bunaqa jarayonda, misol uchun birinchi navbatda o'quvchilarni og'riqlarini o'ylash kerak. Ya'ni ularda qanaqa muammo bo'lyapti? Asosiy o'qitish prosesida nimalar deylik muammo bo'lyapti? Mana shuni tushunib olish kerak bo'ladi. O'shani uchun biz foundationni ishlab chiqdikki, alohida avvalgi oldin o'qitgan prosesimizda deylik 4 oy o'qitsak ham o'quvchilarda aksariyatida keskin xatoliklar nima qilmasdi, yo'qolmasdi. Bizda, ya'niki biz o'qitishda deylik yana ham optimalroq, yana ham deylik muhim bo'lgan narsalarni qaytadan boyiga ko'rib chiqdikki, shtobi boyiga o'quvchi bir oyda ichida mana shu sohada kerakli darajada UX UI qonun qoidalarini o'rganib chiqsin va mana shu sohada ishla oladigan holatga yetsin bir oy ichida. Keyingi etapda biz nima qildik? Bosqichga bo'ldik. Ikkinchi etapda 3 oy o'qiydi. Undan keyingi etapi bu boyagi full stack UX UI design kursimiz bo'ladi. U katta kursimizda narxi oyiga 1 million so'mdan. Ya'niki 3 oy davom etadi u. Mana shunaqa. Endi Web Design Foundationni o'qib, mana shu kursni tugatgandan keyin ya'niki muvaffaqiyatli tugatdi, vazifalarni bajarib tugatgan o'quvchining har bittasiga biz alohida chegirma beramiz. Katta kursimizda o'qish uchun 50%gacha ham chegirma beramiz. Nima maqsad desa, bizning maqsad asosiysi ko'p o'quvchilarni sotib, qanaqadir ko'p o'quvchilarni yig'ib olish emas. Maqsad yuqori natijaga olib chiqish. Mana o'zi maqsadimizni alohida yozib qo'yganmiz. Dizayn sohasida liga chempionlarini chiqarish. Ya'niki mana shu sohada super bo'lsin, o'quvchilarimiz eng kuchli bo'lsin, o'zini yo'nalishidagi eng zo'r ishlarni qila oladigan, eng yaxshi kompaniyalarda ishla oladigan auditoriya, ya'niki mana shunaqa mutaxassislarni yetishtirish. Bizning maqsad shu.
o'shaning uchun ham faqat sifatga qaraymiz, o'shaning uchun ham tez-tez upgrade qilamiz, tez-tez yangilanishlar qilamiz. Mana shunaqa. Demak, narxini tushundingiz. Katta kurs nima maqsadda? Deylik, ikkita qismga bo'ldik: Web Design Foundation va undan keyin 3 oylik yana nima bor edi? Full stack UI UX kursimiz bor. Endi Web Design Foundation 1 oy, katta kursimiz 3 oy davom etadi. Umumiy hisobda 4 oy. Endi Web Design Foundation'da okup çıkan okuyucu nemeler kıla aladı diyen savol var. Bana ben şu okuyucular Web Design Foundation'da bana birinci grubunu tüketti. Birinci grubda 150'den artık okuyucu tüketken. Bana hazır, ben birinci grubu korsetemem. Birinci grubda bana 150'den artık okuyucu okuydu. Bular hazır kursu tüketti. Bana ahırda takdirleş buldu. Kanalda hem elan kıldık, kurdularız, özleriz. Uyog'da sertifikatlarni topshirdik. Kelganlarga biz sertifikatlarni albatta nima offlayn holatda qo'liga topshiramiz. Tadbirga qatnasha olmaydiganlarga albatta nima qilamiz? Ularga elektron holatda sertifikatlarimizni yuboramiz. Mana shunaqa tartibda bo'ladi. Endi bu o'quvchilarni mana deylik bir oyda olgan natijasi. Misol uchun mana shu bolanikini ko'ramiz. Men bitta to'g'ri kelganini bittasini ko'rsatyapman. Mana mana shu bola umuman dizayndan xabari yo'q edi. Bizga yozgan paytida mana hozir men endi profilini ko'rsatib o'tirmayman chunki shaxsiy yozishmalari boshqa narsalari bor. Balkim deylik mana shu yerda chatda balkim o'zlari yozib qolar yoki boshqa bo'lar, bilmadim-ku, lekin mana shu o'quvchilar umuman dizayndan umuman xabari yo'q o'quvchilar edi. Mana qilgan ishlarini bitta mana yaqinroq qilib ko'rsataman. Bu oxirgi loyihasi, tayyorlagan loyihasi sotuv saytini tayyorlashgan. Qanaqa sotuv sayti? Biznes trener xuddi shunday Kozimxon To'rayevni veb saytini ishlab chiqish alohida texnik topshirig'i berilgan oxirgi loyiha, ya'niki mana shu loyihani to'liq tasdig'ini oladigan bo'lsa, ularga pro sertifikat taqdim etiladi. Mana shu loyiha edi. Xo'p, endi bular tayyorlashdi, loyihani mobilini ham ishlab chiqishdi. Men endi faqat bu yerda shogirdlarimiz faqat bularni mockupga solib turib, ba'zi holatlarni qo'yib qo'ygan. Bunaqa to'liq holatda taqdim etmagan dizaynni, chunki bunga vaqt ham yetmasdi. O'shaning uchun tez-tez joylab qo'yganmiz o'quvchilarning ishini. Mana shu yerda o'quvchilarni ko'rsangiz bo'ladi. Endi avvalgi kurslarimizda o'quvchilar qanaqa natijaga erishgan, o'zi nima bo'lgan? Mana men bu Bahrom Usmonov. Bu aka adashmasam 30 dan oshib 40 ga yetgan aka menimcha. Agar adashmayotgan bo'lsam, yoshi ancha katta aka. Mana tajriba, ya'niki akani qilgan ishini bitta ko'rasizlar. Hozir mobil ochilsa, mobilni ham ochamiz. Xuddi tizi bitta, ya'niki vazifa bitta, mana e'tibor qilib solishtiramiz. Tayyorlangan ishlar umuman bir-biridan farq qiladi. Mana boshqa uslubda yechim bergan, bular boshqacha uslubda yechim bergan. Lekin vazifa bitta. Vazifa nima? Kozimxon To'rayev veb saytini to'liq holati nima qilish kerak? Sotuv uchun, veb saytda kurs sotuv uchun ishlab chiqish kerak, landing page sayti. Xo'p, mana ko'ryapmiz, yoshi mana shunaqa katta yoshli inson ham nima qilgan? Ishni professional holatda tayyorlay oladigan darajaga yetgan. Buning uchun nima qilish kerak bo'ladi? Buning uchun birinchi navbatda dars sifatli o'tilishi kerak. Ikkinchisi, bu o'quvchini o'zi mana shunga jiddiy yondashishi kerak bo'ladi. Endi katta kurslarimizda o'qigan o'quvchilar pastda turadi, ular hozir pastroqdan ko'ramiz. Timur Hasanov ko'ramiz. Bular avvalgi kurslarimizda o'qigan, hali natijalarini bu yerga yuklab, menimcha yuklagan ekanmiz. Bular avvalgi kursimizda ham o'qigan, Web Design Foundation'da ham o'qigan. Mana Web Design Foundation'da oxirgi vazifasida tayyorlagan ishlari bular. O'sha Kozimxon To'rayevga bergan case'lari, yechimlari. Endi undan keyin bu oldingi boyagi Web Design 01 kursimizda o'qigan ishlarini bu yerda qo'yib qo'yganmiz. Ularni ham ko'rsangiz, u ham dahshat o'zi. Lekin yana ham boyagi foundationda o'qib turib, xatoliklarni to'g'riladilar bular. Hozir aytganimizdek upgrade qilingan holatda. Shunaqa, o'zlaringiz mana shunaqa o'tinglar, o'quvchilarni ko'ringlar, natijasidan deylik kursi qanaqa ekanligini xulosasini chiqarasizlar degan umiddaman. O'ylashimcha savolingizga to'liqdan ko'ra ham yaxshiroq javob berishga harakat qildim. Xo'p, yana kimda qanaqa savollar bor? Savollar bo'ladigan bo'lsa eshitamiz. Xo'p, Murtozo, rahmat sizga. Rahmat aka, sog' bo'ling. Xo'p, Faxriyorni eshitamiz. Faxriyor, sizga do'stib ochdik. Mikrofoningizni yoqib gapirsangiz bo'ladi. Faxriyor, sizni eshityapmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshimisiz, Faxriyor? Yaxshimisiz, ustoz? Suyunsiz, charchamayapsizmi? Ishlaysiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Labbay eshitamiz. Men web dizayn 01 kursida birinchi gruppa
Aha. Ovoz uzulup kaldı. Web Design 01 grubu. Doğru okudum. Aha. Okuyanım. Aha. Okuyansız. Hı-hı. Ovoz uzulup kalı yaptı. Kanakadır interneti açıkçası gelince. Şu 2 saatte şu bitti landing page kılıyordum. Şunu bitti körü verseyiz doğdum. Taşın, taşın, taşın. Taşın koruyamış, gap yok. Hop, dostan bir ikdigen kişi soru beri yaptılar. Bir aldı, web design kursu da okuşu için. Taşat bir adam tebeki. Aha. Yani pas gibi bitti forward kuvarı, bizgi korunsun. Dostan Bey, hop, İngilizcini biliş muhimmi deyapti, web dizayn sohasini biliş. Hop, sohani kasbda o'rganish uchun tilni bilish shart emas. Umuman chunki kurs to'liq o'zbek tilida, hamma narsani o'zbek tilida o'rgatamiz. Endi bitta nima? Til nima uchun kerak desa, endi o'sha sohada doim nima bo'lish kerak? Aktual holatda turish kerak boyagi mutaxassis doim bilimini oshirib borish kerak. Ana shuning uchun til kerak bo'ladi. Ya'niki, yangi chiqayotgan bilimlarni o'zlashtirib, ulardan o'rganib, boshqa qilib borish kerak bo'ladi. Mikrofoningizni o'chirib turasiz, Faxriyor, shovqin kelyapti bizga. Aha, rahmat. Xo'p, hozir ishingizni ko'ramiz. Keyin yana kimda savollar bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha savollarni deylik, o'zlaringiz gapirib bersangiz yaxshi. Deylik, chatga yozganlaringizda ham men ham harakat qilaman o'qishga, baribir lekin eng qulayi o'zlaringiz shunday qo'lni ko'taringlar. Live chatga kiramiz, qo'limizni ko'taramiz, ya'niki pastda knopka turadi, dumaloq knopkada. O'sha yerda bosib turib bitta menga xabar qilsangiz, xudo xolasi men do'st qilib beraman, shunda bemalol savollaringizni bersangiz bo'ladi. Xo'p, ketdi. Sizning ishingizni ko'ramiz. Xo'p, Faxriyor, sizga savollarimiz bor. Aktiv holatda turib turasiz. Siz qancha vaqt tajriba orttirgansiz? Ya'ni qancha o'qigansiz boyagi web dizayn 01 da? Nechta modul o'qigansiz? Videolarga juda ko'p o'qimaganman, ko'p ko'rmadim-ku. Ko'zdan kechirdim, xolos. Ha. Ishlar bilan bo'lib, qolib ketib qolgan-a? Hozir o'sha narsa sezilyapti. Ha, o'sha narsa sezilyapti chunki yozuvlar bilan ishlashda birinchidan. Aha. Ya'niki o'qish bilan bo'lib. Tipografik sistema yo'qligi shundoq ko'rinadi. Bittada, ya'niki yozuvlardagi xatoliklar. Xo'p, keyin yana ko'ramiz. Ranglar bilan yomon emas, yaxshi ishlangan. Yana mana bu yerda bitta kamchilik bor ekan. Mana shu yerda rangda sal holat nitoroq berilgan. Mana shu yerda nima kamchilik bor deilsa, birinchi navbatda orqa fonda e'tibor qilamiz, yorqin rang, ichida to'qroq qora rangda berilgan va juda ham mayda yozuv ishlatilgan. Mana shu ingichka yozuv bo'lganligi uchun o'qishga sal noqulay holatda turibdi. Shularni hisobga olish kerak. Keyin dizayn qilayotganda feedbacklarni iloji bo'lsa, mana feedback berilayotganda oldingizga bloknot olib olingda va shu har bitta aytilayotgan qoidalar, mana shu xatoliklarni yozib olsangiz o'zingizga yaxshi foyda bo'ladiki, keyin mana shu narsa ishni qayta to'g'irlayotganingizda esingizda turadi. Mana shu bloknotda yozib olgan xatoliklaringizni keyin birma-bir to'g'irlab chiqasiz. Xo'p, e'tibor qilyapmiz, shablon yozuvlardan foydalangansiz. Bunaqa qilmaslik kerak. Bitta yozuv hamma yoqqa takrorlanib tashlangan. Bunaqa qilmaslik kerak. Real proyektda, real dizaynda bir xil yozuvni hamma yoqqa qo'llamaydi. Nega desa, bu dizaynni ham xunuk ko'rsatadi, ya'niki ham ehtimoli mavjud bo'lgan yozuv miqdorini noto'g'ri belgilagan bo'lasiz. O'shaning uchun qattiq tavsiya qilinadiki, yozuvlarni nima qilish kerak? Aslini qo'yish kerak. Asl veb-saytda qanaqa yozuv bo'ladi? Noaniq bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz o'ylang, yozing mana shu yerga. Mana shunda ish professional chiqadi. Professionallarning ishi dizaynni nima qiladi? Real hayotga moslab, ya'niki hayotiylik darajasini nima qiladi? Yuqori qilishdadir hisoblanadi. Endi keyingi narsa, mana shu yerda yozuvlar bilan ishlashda nima xatolik yo'lga qo'yilgan? Nimaga desa, bilmadim men hozir kontrasti qanaqa ekan, bitta tekshiramiz. Menda kontrast degan programma bor. Kontrast bu kontrast degan programma nima qilib beradi? Hozir backgroundda bizda bu turibdi. I keyin yozuvda oq turibdi. Fail dedi. Bu fail 2:4, ya'niki bu yerda bahosi 2:4 ga teng ekan. Kontrast ratio'ni 2:4 deyapti. Mana shu yerda qaranglar. Nimaga desa, bu ko'rishga, o'qishga noqulay deyapti. Bu ranglardan deylik kombinatsiya qilib turib foydalanish to'g'ri emas degan narsani aytyapti. Bu web dizaynda qo'llaniladigan programma. Maslahat beraman, sizlar ham topib turib o'rnatib ishlatsangiz bo'ladi mana shu programmani. Yaxshi programma, kontrast degan programma.
Xo'p, mana deylik reklama uchun alohida ko'rsatib qo'yaman nomini, anusini. Menimcha Windows uchun ham bor bunaqa programma o'rnatib olsangiz yaxshi. Xo'p, ranglar bilan ishlashda nima qilasizlar? Test qilib tekshirib ko'rasizlar. Xo'p, keyingi narsa, o'sha yozuvlardagi muammo aytib o'tdim. Keyin qanaqadir siz borku, letter spacing beribsiz siz. Letter spacing bermaslik kerak edi. Harflar orasiga masofa bermaslik kerak. Tracking bergansiz, qanaqadir tracking xato berilgan. Mana mana shu narsa mumkin emas. Harflar orasiga qarang. Bu matn, matnda harflar orasiga masofa berilmaydi. Men qanaqadir 3 pikseldanmi bilmadim, urib chiqqansiz hammasini. 3 pikseldan masofa bor. Bunaqa emas, bir-biriga qanaqadir uyg'un holatda turishi kerak. Bu deylik yozuvda ishlatish maqsadlarini o'rganish kerak. Misol uchun headline bor, ya'niki misol title bor, subtitle bor, caption bor, qanaqadir overline yozuvlar bor, body text bor. Body text ham necha xildir turlari bor. Mana shu yozuvlardan qanaqa turib foydalanish kerak? Qaysi o'rinda qanaqa yozuv turidan foydalanadi? Buni misol uchun material.io dan ham olsa bo'ladi, qarang mana. Material.io ga o'tasiz. Xo'p, bu yerga o'tganingizdan keyin design bo'limiga o'tasizlar. Bu yerdan typography ga o'tasizlar. Bu hamma uchun foydali bo'ladi. O'shuncha ko'rsatib ketaman. The type system ga o'tasizlar. Keyin qaranglar, mana mana shu yerda yozuvni turlarini aniqlagan. Mana headline 1, headline 2, headline 5, 6 gacha kelgan. Subtitle kelyapti, keyin body 1, 2 kelyapti, button, caption va overline degan yozuv bor ekan. Endi qarang, siz letter spacing bergansiz. Siz ishlatayotgan boyagi nima edi? Yozuv bu body yozuv hisoblanadi. Mana men bu siz ishlatayotgan, men bu yoqda hozir 1 minut. Bu yoqda ishlatayotgan mana bu yozuvlaringiz body hisoblanadi. Body 1 mi, body 2 mi, siz endi buni ajratmagansiz. Mana shu body hisoblanadi. Letter spacing yo'q hisobi, e'tibor qilyapsizmi mana? 05 025, hattoki yo'q degan hisobda, ya'niki mana shu yerda letter spacing ishlatish kerak emas deyapti bu yoqda. Endi siz qarang, letter spacing qo'llagansiz. Letter spacingni qarang, overline bo'lsa ishlatsa bo'ladi. Harflar mana bu katta-katta harf bilan yozilganda orasi ochilishi kerak. Button bo'lganda ishlatsa bo'ladi, chunki harflar katta-katta harflar, orasi ochilishi uchun ishlatish kerak. Mana shunaqa ishlatiladigan, ya'niki harflar orasini ochib ishlatishda o'zini o'rinlari bor. Ularni to'g'ri qo'llash kerak bo'ladi. Yozuv endi dizaynda keyin yana bitta narsa, biz alohida kitob ishlaganimizda mana bu kitobni ko'rsatdim sizlarga. Bu kitobda alohida ya'niki o'lchamlar bilan ishlash degan qismi bor. Mana men bu yoqda ketadi boshida. Mana dizayn elementlarining odatiy o'lchamlari. Endi mana shu yerda ko'ramiz. Elementlarning odatiy o'lchamlari, ya'niki sizing, loyihani foydalanuvchi tomonidan qulay tarzda qabul qilinishi va foydalanuvchiga oson bo'lishi uchun siz elementlarning odatiy o'lchamlarini tushunishingiz kerak. Demak, o'lchamlar nima uchun kerak ekan? Dizaynda o'lchamlar foydalanuvchi uchun tushunarli va aniq ko'rinishi, masalan, juda kichkina bo'lsa yaxshi ko'rinmaydi. Ya'niki qabul qilish informatsiya ko'p turibdi veb-saytda. Qaysi ma'lumotdan foydalanaman deydi o'quvchi. Deyli o'zi qidirgan narsani oson topolmay qoladi. Nima sababdan? Desa o'lchamlari kichkina. Yoki o'lchamiz juda ham katta bo'lib ketsa nima qiladi? Bunda ham bitta muammo. Bu ham bitta muammo. Endi nimaga desa, muhim narsalar qolib, muhim emas bo'lgan narsalar o'lchami katta bo'lib ketib qolishi bitta katta muammo. Endi tajribali dizaynerlar o'zlari o'lchamlari, ya'niki o'lchamlarni tizimli ishlab chiqishadi. Masalan, tipografiya, masofa, buttonlar va ya'niki va boshqalar uchun alohida nima o'lchamlar ishlanadi. Button uchun alohida o'lchamlar, masofalar uchun, ya'niki qanaqa elementlar orasidagi masofalar, bloklar orasidagi masofalar, tipografiya, ya'niki yozuvlarda o'lchamlari, yozuvlarda harflar orasidagi o'lcham, yoki o'sha letter spacing deyapmiz, yoki deylik qatorlari orasidagi o'lcham, shunga o'xshagan o'lchamlar ishlanadi. O'lchamlarda qat'iy qoida yo'q, ammo shakl va uslubga qarab turib turli variantlar bo'lishi mumkin. Misol uchun katta sarlavhalar atrofida ko'proq joy tashlanadi, kichik sarlavhalar uchun esa kichik o'lchamdagi bo'sh joy qoldiriladi. Qoidalarni ko'rib ketyapsizlar, mana shu yerda bitta qoida aytib ketilinyapti. Bularni o'rganish kerak. Endi agarda loyihangiz katta sarlavhalardan tashkil topgan bo'lsa, bir xil masofada o'lchamlardan foydalaning. Agar uslubingiz sarlavha va matn bo'ladigan bo'lsa, turli xil masofalar o'lchamlardan foydalaning. Endi buni case'da ko'rib tushunmasa, o'qib berganim bilan buni tushunmaysizlar. Endi yosh endi qaranglar endi mana shu yerda yosh dizaynerlar qiladigan xatoliklarni aytilyapti. Endi boshlagan yosh dizaynerlar ko'pincha hamma narsani juda katta o'lchamda ishlab chiqadi va gigantizm, ya'niki mana shu muammoga aziyat, ya'niki mana shu narsadan nima qila qiynaladi o'zi. Aziyat chekishadi. Yoki aksincha,
monitordan o'qib bo'lmaydigan darajada kichik shriftlardan foydalanadilar yoki shunga o'xshagan aniq bir qoidalardan foydalanmasdan dizayn qiladi. Bu yosh dizaynerlarda bo'ladigan xatolar. Mana shu narsalarni yaxshi tushunib olishimiz kerak. Endi o'sha xatolarni hal qilish uchun o'lchamlardagi tipografik tizim tushuntirilyapti. Undan keyin alohida tipografik tizim, masofalar tizimi tushuntirilyapti. Mana shunaqa qilib turib har bitta UX qoidalarini tushunib olish kerak. UX user interface qoidalarini kirchikiri bilan tushunmasangiz, mana shu dizaynni zo'r chiqmay qoladi. Tushuntira oldimi? Endi buni tushunish oson. Chunki biz boya deylik kurs davomida aytdikki, nima qildik? Mana shu Web Design Foundation kursimizga alohida nima qildik? Har bitta darslarni maxsus ishlab chiqqanmiz. Hozir mana men bitta sizlarga bitta narsani ko'rsatib o'taman. Xo'p. Endi bu yerda teparoqda edi. Mana Figma va UI UX fundamental design prinsiplar ochdim. Bu yerda 32 ta dars. Qaranglar, bu yerda slishkim katta darslar, ko'p darslar bor. Tepada tekin darslarimizni qo'yganmiz. Mana guruhda nimalar bo'ladi degan o'quvchilar uchun tushuntirib ketay. Mana dasturdan foydalanish mana boshlandi. 1-maydan boshlanyapti. Birinchi guruhimiz qoidalar tushuntirildi PDFda. Qoidalar tushuntirilgandan keyin Adobe XD dan foydalanish va Adobe XD ga tegishli bo'lgan amaliyotlar ketyapti. Bu tugagandan keyin mana men hozir buni ochib ham ko'rsataman buni. Adobe XD tugagandan keyin Adobe XD ning mana bu yoqda PDF vazifalari ketyapti. Mana ochib ko'ramiz. Adobe XD ning vazifalari, ish tartibi alohida yozilinyapti. O'rganish qoidalari keltirilyapti. Ana undan keyin design interface o'lchamlari berilyapti, e'tibor qilamiz. Ana undan keyin birinchi vazifa, ikkinchi vazifa, uchinchi vazifa. Hamma vazifalar etapma-etap nima qilinyapti, berilyapti. Bu qachon berilyapti? Mana shu yoqda Adobe XD ning kursini tugatgandan keyin. Bu kurs tugagandan keyin nima boshlanyapti? Figma kursi boshlanyapti. Figma tugagandan keyin ichidan fundamental UX UI design prinsiplari ketyapti. Mana misol Adobe XD ni ko'ramiz. Adobe XD ni o'rnatishdan boshlab har bitta boyagi narsalarni amaliy jihatdan chizib ko'rish, bu yoqda interfeyslarni chizib ko'rish, buttonlar bilan ishlash, ikonkalar bilan ishlash ketdi. Oxirida nima qilyapti? 1 soatdan oshiq amaliyot ketyapti. Web dizayn qilinadi. Katta mana hozir 1 soat u 45 minut veb-sayt chizib ko'rsatilinadi. Mana shu yoqda mana men o'zim chizib ko'rsatyapman bu yoqda. Bu tugagandan keyin mobili boshlanadi. Xuddi o'shani mobilga moslangan varianti ketdi. Bu ko'rdilaring 21 ta dars bu XD-niki ketdi. Endi Figma, Figma'dan ro'yxatdan o'tish boshlandi. Pulli va bepul variantlari student tarifiga Socially nomidan ro'yxatdan o'tish ketyapti bu yoqda. Student tarifiga ega bo'lib pro sifatida Figma'dan foydalanish imkoniyatini olishingiz mumkin. Bu narsani xudo xolasa biz tushuntiramiz, o'rgatamiz kurs davomida. Dastur interfeysi, grafik muharrir, asosiy vositalar, sozlamalar, boshqa hammasi detalni dastur tushuntiriladi. Xo'p, dastur tushuntirib bo'lingandan keyin endi moslashuvchanlik, responsive design. Endi UI kit, ya'niki chizish. O'zi biz nima qilamiz? UI maketni chizib ko'rishimiz kerak bo'ladi. UI maketni chizib, ya'niki biz test UI dizayn qilib ko'ramiz. Endi tepada qoidalarni o'rgandik, ya'niki dastur imkoniyatlaridan foydalanishni o'rgandik. 16-chi darsga kelib turib, endi dastur imkoniyatlaridan foydalanib, biz nima qilamiz? Amaliyot chizamiz, ya'niki dizayn chizamiz. Bu mana 1 soatlik dars ekan o'zi ham. 1 soat u 1 minut ekan. Mana mana shu yerda chizib, UI kitlari bilan har bitta narsa ko'rsatilgan. Endi UI kitini ishlab chiqish, undan keyin qo'llanmadan foydalanish boshlanyapti. Boyagi kitob dedik-ku, boya ochib ko'rsatgan mana shu qo'llanmamizdan foydalanish etapi ketyapti. Undan keyin elementlarni odatiy sizlari, o'lchamlardan foydalanish, hamma narsasi detalni ketadi. Oxirida bunda ham xuddi shunaqa amaliyot vazifasi bor. Amaliyot vazifasi ham xuddi shunaqa mana ko'rsatib o'taman. Bu yoqda Figma'niki alohida ishlangan vazifalari bu yoqda beriladi. Bu ketdi demak tushunarli bo'ldi. Xo'p, undan keyingi narsa bu yoqda yakuniy imtihon vazifasi ketadi. Mana bu tugadi. Bu yoqda sertifikat haqida gapirilgan. Undan keyin yo'q, yakuniy imtihon emas, ana endi nazariya qo'yilgan bu yoqda. Nazariya qanaqa nazariya? E'tibor qilamiz. Nazariya juda muhim narsa. Ko'pchiligimiz mana shunga diqqat qaratmaymiz. UX va UI designer kasbi haqida. Ya'niki bu qanday kasb? To'liq tushunish kerak nazariy jihatdan. Buni o'zi boshidan berishimiz kerak edi. Oxirida berganimiz sababi nazariyani keyinroq tushundikki, o'quvchilarning ko'pchiligi UX desa nima tasavvur qila olmasa ekan. UI desa nima tasavvur qila olmaydi va mana shu kasb vakili qayoqdan ish topadi, nima qiladi, qanaqa prosesda ishlaydi, kim bilan ishlaydi degan savollarga javob olmagan. Nazariy jihatdan tushunchalari yo'q. O'shaning uchun nazariya ishlaganmiz. Bu yoqda UX design deylik qobiliyatlari. Qanaqa qobiliyatga ega bo'lish kerak? Nimani o'rganib chiqishim kerak?
yaxshi did nima o'zi? Did deganda nimani tushunamiz? Mana shuni men tushuntiryapman videoda. Ketdi, keyingisi nima bo'lyapti? Dizaynni qanday muammolarni hal qilish kerak? Muammolar hal qilishi o'zining etaplari, tartibi bor, kriteriyasi bor. Interface va sayt klassifikatsiyasi. Interface turi va saytni o'ziga xos klassifikatsiyasi. Klassifikatsiya degani kategoriyasi. Qanaqa kategoriyadagi veb-saytlar bor? Qanaqa kategoriyadagi interfeyslar bor? Ularda dizayn qilish qanaqa uslubda bo'ladi? Shu haqida nazariya. Foydalanuvchi psixologiyasi, ya'ni veb-saytga kirgan foydalanuvchi qanaqa qilib turib, deylik, dizaynni qabul qiladi yoki veb-sayt qanaqa qabul qiladi? Qanaqa qilib turib saytdan foydalanadi degan narsalarni tushuntiriladigan psixologiya. Endi foydalanuvchi ma'lumotlarni qanday qabul qiladi? Informatsiyani qabul qilayotganda birinchi nimaga diqqat qaratadi? Shuni tushunish kerak, nazariya. E'tiborni nazorat qilish, foydalanuvchini e'tiborini nazorat qilish, asosiy skanerlash patternlari. Bu nima? Foydalanuvchi veb-saytga kirganda birinchi skaner qiladigan narsasi bu nima qiladi? O'ziga kerak narsani qidiradi va veb-saytdan qanaqa holatda skaning qiladi. Mana shuni qoidalari bor. Buni tushunish kerak. Ma'lumotni shunga qarab to'g'ri tartiblansa, maqsadga oson yetadi. Hissiyotlar, ya'ni foydalanuvchi hissiyotlari bilan ishlash. Mana shu mavzular nazariyaga kiradi. Nazariya tugagandan keyin bu yog'idan ketadi. Yakuniy amaliyotlar, yana boshqa narsalar ketadi. Uzr so'rayman. Uyda bir o'zim edim, zvonokchi olinib qoldi. Men qarayman, keyin xudo xolasa live chatni yana davom ettiramiz. Savollar bo'lsa, yozib qoldirsangiz bo'ladi. Hozir deylik guruhimizga. Hozir birozdan keyin qaytaman inshaalloh. Xo'p. Demak, kurs qanaqa proses bilan tushuntirilishi, ya'ni o'tilishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana bitta oxirgi boy qo'shimcha. Xo'p. Demak, mana bu oxirgi yakuniy loyiha beriladi, imtihon loyihasi. Buni tizisi beriladi. Mana misol uchun birinchi guruhga bergan loyihamiz bu Kozimxon To'rayev veb-saytini ishlab chiqish edi. Buni professional holatda ishlab chiqqan o'quvchilarga biz nima qildik? Pro sertifikatini taqdim etdik. Va undan keyin boyagi tadbir o'tganligi, boy tadbir haqidagi ma'lumotlar, boshqalar yana bu yoqda o'quvchilarni boyagi odziflarini olib turamiz tez-tez mana. Live chat o'tkazganimizda fikrlari, boshqa narsalari ketadi. Xo'p, endi yana menga muhim narsa, hozir sizlarga tushuntirayotgan uslubim, ya'niki hozir mana live chat qilyapsiz sizlar bilan jonli holatda. Mana shu uslubim ma'qulmi? Agar boshqacharoq uslubda qilaylik desalaringiz, qanaqadir anu qilinglar. Agar ma'qul bo'layotgan bo'lsa, sizlarga tushunarli, qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, plus qoldiringlar. Qiziqmas unchalik deylik zerikib qolayotgan bo'lsalar mana minus qo'yinglar. Menga qiziq sizlarning fikrlaringiz, mana shu narsaga qanaqa qarayapsizlar, shu muhim. Men guruhda kuzatib turaman. Agar mana shu proses, ya'niki mana shunaqa uslubda o'tishimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, plus qoldiramiz. Xo'p, zo'r. Juda yaxshi. Endi savol javob qilamiz. Xudo xolasa endi savol javob qilamiz. Juda ko'p odam hozir admindan yozyapti. Harakat qilamiz. Xudo xolasa bugun yoki ertaga to'liq hammaga javob berib chiqishga. Agar bugun ulgurmasak uzr so'raymiz. Oldin mana live chatdan aytib qo'yayapman. Xo'p, endi hozir ikkinchi guruhimizga qabul ketyapti. Mana hammalaringizga yana bitta eslatib qo'yaman alohida. Hozir Web Design Foundation kursimizda ikkinchi guruhiga qabul ketyapti. Birinchi guruhi yakunlandi. Ularga sertifikatlarni topshirdik. Hammalaringiz buni guvohi bo'ldingiz. Mana tepada men ko'rsatdim, sertifikat qanaqa holatda o'tkaziladi, qanaqa topshiriladi. Mana impactda bo'ldi. Bu yoqda spikerlarni chaqirdik. Alohida bundan tashqari nima qildik biz? Boyagi UIC Group, Mohir Dev kabi yana boshqa kompaniyalar bor. Biz biladigan xo'p, nomi nima edi? Hozir kelmay qoldi. Qisqasini aytganda mana shunaqa. Keyin bundan tashqari IT Park rezidentlarini ham chaqirdik. Misol uchun Farg'onani IT Park direktorini chaqirdik. Yana boshqa tadbirda juda ham kuchli bo'lgan mana shu soha mutaxassislari EPAM'dan, misol uchun EPAM'dan lead deylik dasturchi qatnashdi. Bundan tashqari yana Workly'ni dasturchisi boyagi Sardor aka Dushanbi, shunga o'xshagan kuchli mutaxassislar keladigan mana shunaqa tadbir o'tkazamiz. Har doim maqsad nima desa, kuchli networking qilish, oxirida o'quvchilar o'zi uchun ish topa olsin, o'zi uchun nima qilsin, kompaniyalar bilan deylik aloqalarni o'rnatsin, yo'lga qo'yib olsin degan maqsad. Kursda oxirida mana shunaqa proses ketadi. Bu hozir mana kursda oxirida, ya'niki foundation kursi yakunlangandan keyin sertifikat topshirilgan holatlari o'quvchilar bu yoqda o'tirishibdi. 150 dan ortiq o'quvchi qatnashgan, lekin afsuski bu yoqqa kelganlar soni 80 ga yaqin o'quvchi. 80 ga yaqin emas u, bir
bilmadim 80 ga yetmasa kerak bir 60 tami yoki bir 70 tam atrofida o'quvchi bu yoqda yig'ildi, tadbir o'tkizdik va kelganlar uchun biz albatta alohida sertifikatlarni taqdim etdik. Mana shunaqa tartibda bo'ldi. UIC Group, hammalaringiz bilasizlar, Toshkentdagi, yurtimizdagi desa ham bo'ladi, katta IT sohasidagi proyektlar qiladigan kompaniyalar. Xuddi shunaqa kompaniyalardan biz alohida spikerlarni, boyagi rahbarlarini deylik, kuchli mutaxassislarni chaqirib yoki mana Said Mahmud aka birinchi deylik tadbirni aniqib bergan boyagi dizayner sifatida boshlab bergan akalarimiz mana shunaqa mutaxassislarni chaqirib o'tkazamizki, maqsad sizlar ham o'zlaring uchun yangi bilimlar, yangi keyslarni olinglar va plus ishga joylashishda kerakli deylik tajribaga ega bo'la olinglar yoki mana shu yoqda bitta muhit yaratib, boyagi soft skillsni shakllantirib olib yoki ular bilan networking qilish imkoniyatiga ega bo'la olish uchun juda muhim. Demak, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana shu proses, ya'ni bizda o'qitish uslubimiz qanaqaligi. Xo'p, onlayn o'qitish uslubimiz offlayndan ko'ra ustunroq. Shuni ayta olaman. Misol, deli offlayn ham o'qitamizmi degan savollar ko'p bo'lib turadi bizga. O'shaning uchun mana qisqacha aytib o'tib ketaman. Onlayn o'qitish uslubimiz offlayndan ustunroq. Xo'p, ketdik. Endi kimda qanaqa savol bo'ladigan bo'lsa, iloji bo'lsa qo'l ko'tarib turib berganlaringiz yaxshi. Guruhga tashlasangiz qiyin bo'ladi. Misol uchun har bitta kishinikini ko'rmay qolamiz yoki o'qimay qolinib ketiladi. Mana shu uchun imkon bo'lsa savol javob qilaylik. Ishlarni ham keyin parallelni ko'rib ketaveramiz. Xo'p, Faxriy ordiki menimcha ko'rilmadi. Savol kimda savol bermoqchi? Savollar bo'ladigan bo'lsa bemalol bersangiz bo'ladi. Faxriy ordikini buni ko'rdik. Xo'p, menimcha bu yoqda ishlar tashlanmadi. Va alaykum assalom. Labbayka eshitamiz. Menda umumiy shu dizayn sohasi bo'yicha savol bor edi. Misol uchun mana hammamiz bilamiz, meta olam rivojlanib, qandaydir sohalarga bir o'zining ta'sirini ko'rsatyapti. Shu tomondan dizayn sohasiga bu yo'nalish foydalimi yoki qandaydir minus tomoni bormi? Shu haqida bilmoqchi edim, misol dizaynning kelajagi haqida. Tushunarli. Xo'p, meta olam deganda qaysi ma'no? Umumiy olganda virtual hayotga, misol uchun endi baribir hammamiz bilamiz, endi polni real ana virtualga o'tib ketilmaydi-yu, baribir kim shunda dizaynga qandaydir minusi bo'ladimi shu sohaga yoki qandaydir o'rinni egallab qoladimi degan ma'noda. Endi taxmin aytish mumkin, hech kim kelajakda nima bo'lishini hech kim bilmaydi, to'g'risi. Endi bitta narsa. Hozir aytaman, men sizga mana aytadigan narsam, deylik, kelajak, hozir kelajagi qanaqa, misol uchun men shu sohada deylik, faoliyat yuritsam qanaqa kelajagi desam, men hozirgi holatini aytib beraman sizga. Mana Toshkentda bu soha bor. Toshkentda UX UI desa tushunadi, ko'p bolalar tushunadi. Mana shu soha bo'yicha dars beradigan o'quv markazlarida tashkil qilingan, mani bilishim bo'yicha. Endi viloyatlarga chiqadigan bo'lsak, hali shakllanmagan. Viloyatlarda ish topish ham muammo bu yo'nalish bo'yicha. Dasturlash bo'yicha ham xuddi shu ahvol. Dasturlash bo'yicha ham hali viloyatlar orqada. Endi Toshkentda shunaqa kengayapti. Men hozir ko'rdim, UX UI bo'yicha vodiyda ochilishni boshlabdi, ya'niki mana shu narsa tashkil qilinyapti. Vodiyda o'quv markazlar ochilinyapti veb dizayn sohasini o'rgatishga. Endi nima sababdan buni ochyapti yoki nima sababdan shu sohani o'rganish kerak degan savolda aslida o'zi sizniki aka, umumiy qilib turib aytadigan bo'lsa. Bu sohani o'rganishda asosiy sabab qanaqa muammolarni hal qiladi? Tasavvur qilaylik, har qanday biznes bor. Misol uchun nima biznes desa, tuxum yetkazib beradigan biznes. Qanaqa nima qiladi? Boyagi fermasi bor, fermasida nechtadir tovug'i bor. O'sha tovug'idan tuxumlarni anu qiladi-da, endi yetkazib beradi. Endi mana shu prosesda qarang, mana shu biznesida IT kerakmi? Misol uchun veb-sayt kerakmi? Yoki qanaqadir mobil priloženiye kerakmi? Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, demak, o'sha biznesga albatta nima kerak? Dizayner kerak. Albatta o'sha biznes uchun deylik UI dizayn qilinishi kerak, UX dizayn qilinishi kerak o'z-o'zidan. Endi tasavvur qiling, qanaqadir kompaniya rivojlanib turib, o'zini mobil ilovasini qilmoqchimi? Demak, albatta unga nima kerak? Dizayner kerak. Aynan mana shunaqa veb dizayner kerak. Qaysidir kompaniya o'zini veb-saytini qilib, onlayn bozorga kirmoqchi, onlayn masofadan sotmoqchi. Hozir ko'ryapmiz, oldin reklamalar nima bo'lardi? Televizorlarda ketardi. Hammamiz bilamiz, reklamani nima qilardi? Televizorda
ko'rardik. Zo'r-zo'r mashhur reklamalar televizorda bo'lar. Endi hozirga kelib turib televizordan ko'ra reklamaning kuchi ko'proq nimada? Telefonda, internetda. Chunki odamlar nima qiladi? Hozir boyagi aksariyat insonlar reklamani deylik televizorga emas, ko'proq nimaga beryapti? Internetga, boyagi ijtimoiy tarmoqlarga beryapti. Maqsad nima desa, biznesini onlaynga olib chiqish. Agar siz biznesingizni onlaynga olib chiqmaydigan bo'lsangiz, o'z-o'zidan nima qiladi? Ommani to'liq jalb qila olmaysiz. Ya'ni katta auditoriyani jalb qila olmaysiz. Endi kompaniya onlaynga chiqaman deydimi? Xolaymizmi yo'qmi? Uni yo'q deganda veb-sayti bo'lishi kerak. Mana deylik, biznes trener, mana o'qituvchi hozir ko'rdik, Kozimxon To'rayev veb-saytini qildi dedik. Endi Kozimxon To'rayev u kursini ommaviy sotmoqchimi? Ya'niki u mana shu sohada eng zo'ri bo'lmoqchimi? Xolaymizmi yo'qmi? Uni veb-sayti bo'lishi kerak. Agar veb-sayti bo'lmaydigan bo'lsa, o'z-o'zidan nima bo'ladi? Veb-sayti bor odam undan ko'ra ustunroq bo'ladi. Chunki u onlayn bilan ishlay oladi, onlayn mijozlar bilan ishlay oladi. Tushuntira oldimi? Ya'niki men nima demoqchiman? Hamma biznes sekin-sekin onlaynga kirib ketib qolyapti. Ya'niki boy siz aytayotgandek, boy internetga bog'lanyapti. Hamma narsa internetga bog'lanyapti. Hamma narsa texnologiyaga bog'lanyapti. O'z-o'zidan nima qiladi? Mana shu sababidan boyagi dizaynerlarga talab oshib boraveradi. O'z-o'zidan. Mana bugun men bu kompaniya veb-saytini tayyorlatdi, ertaga bu kompaniya veb-saytini tayyorlatadi. Xolaydimi yo'qmi? Nimaga desa, atrofidagi do'stlari bilan konkurentsiya qilish kerak. Atrofidagi do'stlaridan o'tishga harakat qiladi. Agar orqada qolishni xolaydigan, hech kim orqada qolishni xolamaydi. O'z-o'zidan nima qiladi? Hamma o'zini onlaynda o'rniga ega bo'lishni xolaydi. Demak, nima qiladi u? Ijtimoiy tarmoqlarni yuritadi, veb-sayt qildiradi. Deylik kerak bo'lsa, dostavka, qanaqadir dostavka kompaniyasi bo'ladigan bo'lsa, mahsulotini yetkazib berish uchun mobil ilovasigacha ishlab chiqadi. Misol uchun, mana Evis nima uchun mobil ilovasini ishlab chiqqan? Nimaga deylik Evis mana telefon, faqat telefonda o'zi bilan cheklanib qolmadi. Nima uchun Evis kompaniyasi mobil programma qildi? Desa, sababi foydalanuvchilarga noqulay telefon qilib turib, mana bunaqa qilib turib, o'chirit kutib o'tirish telefonda. Deylik o'chirtingiz 7-chi o'chirit deb, uni qorni och yoki uni vaqti ziq. Demak, nima qilish kerak? Telefonda programma bo'lsa, tip-tip-tip o'ziga kerakli ovqatni tanlaydi-da, zakazni bitta bosib yuboradi. Mana men xuddi shunaqa qilib turib, biroz avval mana bu yoqda turibdi, hozir bu yoqdan ko'rinmaydi shekilli. Evisdan zakaz qildim. Xuddi shunaqa mobil programma bilan. Men nima sababdan aytayapman shuni? Mana Evis onlaynga kirdi. Shu sababdan nima qilyapti? Ko'proq odamga xizmat ko'rsatdi. Faqat offlinedan keladigan odamga emas. Balki nima qilyapti? Onlayndagi odamlarni ham nima qilyapti? To'liq qamrab olyapti. Men shuning uchun aytayapman, onlaynda o'zidan 1000 ta, 2000 ta klient kelyapti, misol uchun Evis o'ziga. Endi tasavvur qiling, offline holatdan nechta odam kirib chiqadi kuniga bitta shoxobchasiga. Endi o'zingiz o'ylab ko'ringda, web dizayn sohasi kerakmi-kan, yo'qmi-kan degan xulosani endi o'zingizga qoldiraman aka. Tushunolingizni bo'ylayman, ya'niki sohani dolzarbligi borasida. Xuddi shunaqa dasturlash sohalari, xuddi shunaqa grafik dizayn sohalari ham muhim. Va mana shu bilan birgalikda web dizayn sohasi odatdagidan ham ko'ra muhimroq hozir. Boshqa sohalardan ham ko'ra muhimroq. Nega desa, chunki web dizaynerlar, sifatli web dizaynerlar soni juda kam. Grafik dizaynerlar ko'p. Dasturchilar ko'p. Hozirgi kunga kelib turib dasturchilar yetarli darajaga yetdi. Lekin dizayn, ya'niki aynan mana shu UI UX bilan shug'ullanadigan dizaynerlar yetishmovchiligi juda ko'p. Bizda o'zimizni shaxsiy statistikamizda aytamiz, katta kursimizni bitirganlar, foundation emas, katta kursimizni bitirganlar 85% bizda holatda 80-85% ishli, ya'niki ishini joylashgan, shunday bitirgandan keyin 1-2 oy ichida o'zini ishini, o'zini yo'lini topishgan. Nima sababdan mana shunaqa holat bo'ladi desa, bunga sabab ehtiyoj juda ko'p, uni qondiradigan mutaxassislar soni juda kam. Hozirgi vaqtda xuddi shu holat. Grafik dizaynda dasturlashdan nega unaqa emas desa, chunki viloyatlarda ham uni kurslari ochilib bo'lgan. Viloyatlarda ham mutaxassislar bor. Bu sohalarda hali bunaqa darajaga yetmagan, ya'niki UI UX bo'yicha hali o'qitadigan o'quv markazlar hozir sanoqli. Menimcha Toshkentda o'zida bu bo'yicha o'qitadiganlar 10 dan oshmasa kerak. Rosa borsa bir 10 ta markaz bor. Men biladiganlarim bir 3 tami bor. Men biladigan Najot ta'lim, yana Najot ta'limga o'xshagan yana boshqa 1-2 ta o'quv markazlarida bo'lsa kerak. Bir 3-4 tasini bilaman. Demak, o'zingiz xulosa qilasizki, mana shu sohada ehtiyoj bor. Demak, mana shu soha mutaxassislariga talab kuchli degan ma'no. Xo'p, shunaqa aka, savolingizga javob bera oldim deb o'ylayman. Xo'p, ketdik. Ha, salomat bo'ling. Umidjon Abdullayev, sizni ochdim.
gapirsangiz bo'ladi, mikrofoningiz yoniq. Savollarni bersangiz bo'ladi, Umidjon. Umidjon, savollaringizni bersangiz bo'ladi, sizni mikrofoningizni yoqdim. Xo'p, Umidjon, sizda menimcha aloqa yo'q yoki qanaqadir hozir eshitmayapsiz shekilli. Xo'p, davom ettiramiz. Yana kimda qanaqa savollar bor? Savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol qo'llaringizni ko'tarib, anaqa qilsangiz, men mikrofonni yoqaman, savollaringizni bersangiz bo'ladi. Kimda qanaqa savollar bor? Eshitaman. Assalomu alaykum. Umidjon, eshitamiz sizni. Siz ustoz, qolsa full stack kursi qachon ochiladi? Xo'p, full stack UI UX kursini nazarda tutayotgan bo'lsangiz, u kursimiz xudo xolasa mana hozir foundation kursiga qabul ketyapti. Bu qabul tugagandan keyin xudo xolasa kursimizga anuni boshlaymiz, qabulni boshlaymiz katta kursimizga ham. Xudo xolasa taxminan 15-dan boshlanadi qabul. Katta kursimizga qabul 15-dan boshlanadi. Inshaalloh. Kamgina qoldi, kamgina qoldi. Xo'p, bizda bolalar hozir birinchi guruhni bitirgan bolalar juda ko'pchiligi so'rashyapti. O'sha men hozir javob berib o'tib ketib qolay, hozir eslatganingiz uchun rahmat. Juda ko'pchiligi o'sha katta kursda, ya'niki full stack UX UI design kursini so'rashyapti. Bu kursimiz hozir foundation kursiga qabul ketyapti. 15-sanada foundation kursiga qabul yakunlanadi. Ana undan keyin katta kursimiz full stack kursimizga qabul boshlanadi. O'sha vaqtdan boshlab yozilsangiz bo'ladi bemalol. Xudo xolasa 15-sanani reja qilganmiz. 15-sanadan boshlab full stack UI UX kursimizda qabul boshlanadi. Xo'p, davom ettiramiz. Kimda yana qanaqa savollar bor? Xo'p, Umidjon mikrofonni yuborasiz bo'ladi. Labbe. Zatillar kelishdamiz. Bilgan narsalarni mana hozir aytinglar, shu foundationga o'qiyapman deydi. Bilgan narsani tashlab ketsam bo'ladimi? Bilgan narsani. BXT bor ekan. Aha. Boshqa Figma ochilish anu ro'yxatdan o'tishlar bor ekan, shunga o'xshagan aslida. Aha. Qaranglar, sizlarga bitta anu beraman. Podskastga beraman. Men his qilib olishlaringiz uchun bitta maza qilinglar, mana. His qilishlaringiz uchun bitta podskastga beraman. Bu live chat tugaguncha davom etadi. Mana shu narsa ochiq turadi. Bitta ko'ringlar, foundation kursi qanaqa ishlangan va nima o'tiladi. Bitta his qilish uchun mana linkini tashlab qo'yaman guruhga. Mana bitta Figmadagi darsligini ko'ringlar. Sizga aka Adobe XD kerak emas. Sizda dastur Adobe XD kerak emas. Mana mana shu Figmadan boshlaysiz o'zi. Oxiridagi ikkita amaliyotini qilsangiz bo'ldi aka. Boshqa narsa sizga talab qilinmaydi o'zi. Hozir mana e'tibor qilamiz, hozir bizda 40 ta odam kuzatyapti. 40 ta odamga to'g'ridan-to'g'ri murojaat. Mana men hozir Figma Fundamental UI UX Design kursini linkini tashladim. Juda katta kurs, bu foundationning ichida o'tiladigan kurs. Live chat tugagandan keyin avtomatik bu nima qiladi? Link ishlamaydigan holatga o'tib qoladi. O'shaning uchun tezda ko'rib olishlaring uchun kurs qanaqa uslubda o'qitiladi, boshqa qiladi. Mana shu narsalarni his qilib olishlaringiz uchun men link tashlab qo'ydim. Bitta tanishib chiqinglar. Tanishib chiqqanlaringizdan keyin qiziquvchilar albatta yozilishga yozsalaring, nasib qilsa bugun ulgurmasa ertaga to'liq nima qilamiz? Qabulda ochamiz. Ya'niki to'liq har bitta yozgan kishiga nima qilamiz? Javob berib chiqamiz. Xo'p, yana bitta oxirga eslatib o'tadigan narsam, bu deylik hozir yoziladigan bo'lsa 15-sanagacha qabul davom etadi. Narxi 290 ming so'm. Keyingi qabullarimizda narxi 500 ming so'm bo'ladi azizlarim. O'shaning uchun imkoniyat sizlarga. Agar yoziladigan bo'lsalaringiz, hozirgi chegirma holatidagi imkoniyatdan foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, Izzatilla aka, sizga ham xuddi shu boyagi savolingizga yana qisqacha yana to'liqroq qilib javob berib ketaman. Siz ko'radigan narsalar asosiysi bu Figmada alohida yangiliklar kiritilgan. Figmani o'ziga upgrade bo'lgan Figma. Buni alohida Figmani har bitta darsini ko'rib chiqishingiz kerak. Keyin fundamental UX UI design prinsiplarini ko'rib chiqing, qoidalarini. Ana undan keyin amaliyotlarni ko'ring, nazariyani ko'ring. Sizda boyagi bilmaydigan narsangiz juda ko'pligini xudo xolasa topasiz.
Xo'p. Yana kimda? Dostonbek deyishdamiz. Aha, Dostonbek deyishdamiz. Xo'p. Dostonbek, sizga do'stup ochildi. Gapirsangiz bo'ladi. Mikrofonni yoqib gapiraverasiz. Dostonbek, gapirsangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Labbay deyishdaman. Hozirgi birinchi boshlangan kurs bilan keyingi kursda ikkalasini bog'lashligi bormi? Qaysi kursda? Hozir 290 minlik kursda birinchi o'rganib, keyin UI UX-ga o'tish kerakmi? Ha, ha, tushundim. Tushundim savolingizni. Mana chiroyli qilib men qisqacha tushuntirib beraman. Xo'p, Web Design Foundation kursi o'sha 290 minlik kurs, hozir qabul ketayotgan kurs. Bu bir oy davom etadi. Bu kursni o'qimasdan turib umuman ilojisi yo'q katta kursga o'tishdi. Nima sababdan desa, bu 290 minlik kursni o'zi hozir men tajribam bor. Men shu sohada siz aytgan narsalar hammasini bilaman degan odamni ham biz taxminan bir ayta olaman. Yo'q deganda 30% yoki 40% yangi narsa o'rganadi. Mana shu kursda o'zidan, Web Design Foundation'da o'zidan. Chunki juda eng oxirgi boyagi bilimlarimizni ichiga kiritib ishlab chiqqanmiz. Mana shu sohada bilmadim, seniormi, middlemi, mana shu sohada shunaqa tajribaga egaman. Men prema katta kursga o'tsam bo'ladi deydigan odamni ham foundation'da o'qitamiz hattoki. Nima sababdan desa, u odam ham hattoki boyaginaqa responsive design qilishda yoki komponovkalar bilan ishlashda keskin xatoliklari bor deb hisoblaymiz. Biz, ya'ni shaxsan shunaqa hisoblaymiz. Shu sababdan biz aytamizki, bu kursni o'qishingiz shart deymiz hammasiga. Xo'p, keyin undan keyin bu tugagandan keyin o'z-o'zidan ikki barobar yutadi odam. Birinchidan katta kursga tayyor holatga keldi, sohani juda ham ichiga kiradigan holatda, ya'ni ichiga kirib bo'ldi o'zi. Mana shu sohada o'zi ishlaydigan holatga yetganda endi katta kursga o'tib turib, mana shu katta kursda nima qiladi? Mana shu sohadagi eng pro holatlarini, ya'ni eng murakkab tizimlarda ishlab chiqish holatlarini o'rganadi. Bunda biz alohida kitoblarni tarjima qilib o'rgatganmiz. Katta kursimizda bor, mana bu Refactoring UI kitobi bor. Adam Watson bilan Steve Sugar yozgan kitob, dahshat kitob, super kitob, bestseller holatiga yetib keldi mana shu kitob to'g'risi. Biz buni tarjima qilganmiz. O'zbek tilida video kurs qilib ishlab chiqqanmiz. Amaliyoti bilan bor, xudo xolasa. Mana shu kitob nazariyasi bor, amaliyoti bilan tushuntirib berilgan. Mana shu narsani oladi. Bundan tashqari dizayn sistemalari bilan ishlashni o'rganadi. Katta boyagi murakkab platformalarda dizaynlan qilishini ichidan tushunib boradi. Agar katta kursni ham to'liq tugatsa. Mana shunaqa proses. Demak, o'z-o'zidan nima qiladi? Kichkina kursda o'qiydi, ya'ni birinchi bir oylik kursda o'qiydi, keyin kattasiga o'tadi. Xo'p, bir oylik kursda o'qigan o'quvchining yana bitta katta ustunligi, u katta kursga o'z-o'zidan chegirma bilan o'tadi. To'g'ridan-to'g'ri o'tgan o'quvchilarimiz yoki avval bizda o'qigan o'quvchilarimizni katta kursga qabul qilamiz. Katta kursga faqat chegirmasiz qabul qilamiz. Iltimos Farruxbek, mikrofonni o'chirib qo'yasiz, ovoz kelyapti bizga. Faxriyor ekan, Faxriyor, mikrofoningizni o'chiramiz. Xo'p. Mana shunaqa tartibda bo'ladi, Dostonbek, tushunarli deb o'ylayman sizga. Agar yana savollaringiz bo'lsa, qisqacha bersangiz bo'ladi, davom ettiramiz. Savol yo'q, rahmat. Men endi boshlamoqchiman noldan. Xo'p. Xohlasa, sizga kursga yozilamiz. Inshaalloh. Xo'p bo'ladi. Menda hozir kompyuter yo'q-da. Ha, kompyuter juda zarur. Ikkita narsa kerak, ikkita narsa kerak. Ikkita narsa sizda bo'lish kerak va ikkita narsani bilishingiz kerak. Kursga yozilishdan oldin, har qanday kursga yozilishdan oldin, offlayn bo'ladi, onlayn bo'ladi. Birinchisi kompyuteringiz bo'lishi kerak, ikkinchisi internetingiz bo'lishi kerak. Bilishingiz kerak bo'lgan narsa, birinchisi kompyuterdan foydalanishni yaxshi bilish kerak. Kompyuterdan foydalanishni bilmasangiz, oddiy narsalarni ham tushunmay qolasiz. Oddiy narsalarni mundoq qilishni bilmaysiz. Misol uchun men deylik mana bu resursdan foydalaning desa, u resursni qanaqadir ko'chirib olib, qanaqadir foydalanishni bilmasa, bu muammo. Ikkinchi narsa internetdan yaxshi foydalanishni bilish kerak. Internetga kirib, saytlarga kirib, biror narsani ko'chiring desak, mana bu joyda linkini bersak, ko'chirib ola oladigan holatda bo'lishingiz kerak. Tushuntira oldimi? Mana shu ikkita narsani bilishingiz kerak va ikkita narsa sizda bo'lishi kerak doimiy holatda. Agar bular sizda bo'lmaydigan bo'lsa, o'z-o'zidan IT sohasiga kira olmaysiz. Chunki IT internet bilan bog'liq, IT kompyuter bilan bog'liq. Kompyuter sizni xuddiki ish qurolingiz. Qassobni pichog'i bu ish quroli bo'lganda kompyuter sizni ish qurolingiz. O'shaning uchun zudlik bilan harakat qiling kompyuter olishga va mana shu sohada ketaman deb turib maqsad qilgan bo'lsangiz, kompyuterni harakatini qiling. Maslahatim shundoq. Xo'p, kimdadir yana savollar bo'ladigan bo'lsa, qo'l ko'taringlar, men sizlarga do'stib beraman. Keyin shu bilan oxirgi savolga hozir do'stib beraman. Shu bilan yakunlaymiz.
Ustoz, mende savol bor edi, full stack kursi bo'yicha. Eshitilyaptimi ovoz? Eshitilyapti, eshitilyapti. Beraveras. Labbay. Web dizayn 15-in full stack kursi, misol uchun, ustoz, kuchli stagi bo'lgan vaqtda kishi yuqori bo'lgan, lekin harakat qilishda moddiy ta'minot jihatdan qiyinchiliklar bo'lsa, bunda insonlarga qanday chegirma va takliflaringiz mavjud? Zo'r, zo'r savol berdingiz. Agar deylik, nogiron bo'ladigan bo'lsa, yoki qanaqadir misol uchun salomatligi qanaqadir og'ir kasallikdagi insonlar yoki bo'lishi mumkin, yana qanaqadir imkoniyati cheklangan, imkoniyat qaysiman, moliyaviy jihatdan cheklangan. Agar yetim bo'ladigan bo'lsa, yana mana shunaqa holatlarni biz o'rganamiz, odatda bizga yozishadi. Mana shularga biz 100% bepul doim. Hamma kursimizni o'qiyman deganga 100% hamma kursimizda biz ani o'qilamiz, do'stib beramiz. Faqat biz o'rganishimiz kerak. Chunki kimdir men bunaqaman deb turib, to'g'ri kelgan ishni ani o'qib ketish kerak emasdi. Hamma narsa adolatli bo'lish kerak. Biz harakat qilamiz, maqsad o'qitish. Maqsad sifatli kadrlarni, sifatli mutaxassislarni yetishtirib chiqarish. Oldinga maqsad shuni qo'yganmiz. Maqsad bizni maqsadimiz qanaqadir deylik, mana shu auditoriyadan pul ishlab olib, cho'ntakka urish emas. Asosiy maqsadimiz jamiyat uchun manfaatli, mana shu o'zimiz bilgan kasbni jamiyatga tarqatish. Demak, shu ekan, o'shaning uchun mana shunaqa imkoniyati yo'q bo'lgan odamlarni biz doim qo'llab-quvvatlaymiz va bizga yozishlarini iltimos qilamiz. Agar mana shu live chatda qatnashayotgan bo'lsa yoki mana shu bizni ko'rib, bizni eshitgan shunaqa qarindoshlaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana men ochiqdan-ochiq aytayapman, 20 ta 30 ta bo'lsa ham, mana yopirilib kelsa ham biz yopirilib o'qitamiz o'shalarni inshaalloh. Nimaga desa, bizga shunaqa insonlar kerak, chunki bizni jamiyatimizda, bizni mana shu faoliyatimizda ham umuman rivojlanishiga shunaqa insonlar sabab bo'ladi. Nega desa, chunki ular birinchidan duo qiladi, bizga yaxshilikni istaydi va o'sha insonlar deylik, o'z o'qib chiqqandan keyin boshqalarga tavsiya qiladi. Mana shulardan baraka topdim, shulardan bir yaxshi kasb egasiga aylandim degan narsa bo'ladi. Umuman biz ham maza qilamiz, to'g'risi kimnidir muammosini hal qilib berarsak. O'shaning uchun agar shunaqa tanishingiz bo'ladigan bo'lsa, bexijolat bizga aloqaga chiqishsin, biz yordam beramiz. Xudo xolisa bilim jihatidan mana shu sohada xudo xolisa tajribani orttirishga beminnat xudo xolisa homiylik qilamiz. Xo'p, savollar tushunarli bo'lgan bo'lsa, javoblar sekin yakunlasak ham bo'ladi. Sizlarga kurs haqida batafsil tanishtirdim. Ushbu live chatimizda yana ba'zi o'quvchilarni boyagi deylik UX borasida, UI borasida tavsiyalar, feedbacklar berishga harakat qildik. Bundan tashqari yana sizlar bilan savol-javob ham o'tkizdik deb o'ylayman. Keraklicha keyingi live chatlarimizda yana ham muhimroq mavzularda yana ham gaplashamiz. Menga muhim narsa, yana bir muhim narsa, biz uchun alohida muhim narsa bu ishi sifat qanchalik bo'lyapti. 1dan 10 gacha o'zlaringiz baho qo'yinglar, live chat qanchalik sizlarga foydali bo'ldi, o'zlaringizga kerakli narsani eshitdilaring yoki ololdilaring degan ma'noda. O'shaning uchun baho qo'ysalaringiz xursand bo'lamiz. 1dan 10 gacha baho qo'yinglar. Bahoni social design grupga yozib yuborsalaringiz bo'ladi. Men shunda his qilamanki, deylik, bolalarga foydali narsa bera oldim yoki yaxshi narsa bera olmayapman, keyingi safar harakat qilamanki, yana ham boyagi ko'proq narsani o'qilishga. Shu ma'noda bizga foyda bo'ladi bu. Rahmat hammalaringizga, salomat bo'linglar. Keyingi live chatlarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar.